Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Efirda qarama-qarshi teleloyihasining navbatdagi soni. Piyodami, haydovchimi yoki yo'lovchi, barchamiz yo'l harakati qatnashchilarimiz. Har qancha urinilmasin, tartibga solinmasin yoki jarimalar qo'llanilmasin, bugun yetarlicha ko'chalarimiz yo'l transport hodisalarining kamayishiga erisha olganimiz kerak. Demakki, bugungi kursimizning asl g'oyasi va mazmuni yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlagan holda yurtdoshlarimizni oldinda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan har qanday salbiy oqibatlardan ogohlantirish va bu kabi vaziyatlarga tushib qolmasliklari borasidagi navbatdagi yana bir aqlli konsultativ va yo'nalishga ega bo'lgan ma'lumotlar tayyorlashdan iborat bo'ladi. Demak, boshladik. Marhamat. Bugun ko'rsatuvimizni o'zgacharoq formatda tashkil etishga jazm qildik. U ham bo'ladigan bo'lsa, bugun harakat xavfsizligi nuqtai nazaridan yondashilgan bo'lsa, juma kuni mamlakatimizda aynan avtomobilsiz kun deb e'lon qilingan. Bu haqida biz hali ko'rsatuvimiz davomida bot-bot to'xtalamiz va bu borada qilingan ishlar yuzasidan ham statistik ma'lumotlarimiz bor. Undan tashqari, bugun ko'rsatuvga aynan video lavhalar sharhi orqali nazar tashlashga, mutaxassislarning fikrini olishga qaror qildik. Eslatib o'tamiz, bugungi ekspertlarimiz bilan teletomoshabinlarimiz o'zlarining mavzu yuzasidagi savollarini SMS tarzida 99 raqami bilan 832-1665 raqamlariga faqatgina SMS tarzida savollarni yo'llashlari mumkin va ekspertlarimizdan tegishli javoblarni olib berishga harakat qilamiz. Demak, ko'rsatuvimiz onlayn translyatsiyasi davomida barcha teletomoshabinlar o'zlarini qiziqtirgan mavzu nuqtai doirasidagi savollarni yo'llashlari mumkin. Bizda esa resurslarimizga iltimos qilamiz. Birinchi video lavhamiz bor va birinchi video lavhani sharhlashni ana shu ko'rgandan so'ng boshlaymiz. Marhamat, birinchi lavha. E'tiboringizni qaratamiz ekranga. Rahmat kattakon. Aynan sizning e'tiboringizga havola qilingan video lavhalardan ma'lum bo'lib turibdi. Bugungi kunda piyodalar tomonidan aynan harakat xavfsizligi me'yorlariga, qoidalariga o'rnatilgan tartibda rioya etilmayapti. Bu borada menimcha Qahramon aka, risola so'zi siz boshlab bersangiz, keyin mutaxassislar ishtirokida sharhlashni davom ettiramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmat boshlig'i Mayor Xudoybergan Qahramon bo'laman. Mana hozir yuqoridagi videoni ham o'zingiz ko'rib ko'rdingiz. Piyodalar tomonidan juda ham serqatnov qatnov qismidan yo'l harakati qoidalariga rioya qilmasdan belgilanmagan joydan kesib o'tishlari, balki shu aynan e'tibor qilgan bo'lsangiz, videolavhada yer osti yo'llariga bo'lishiga qaramasdan piyodalar qoida buzishlari mana kuzatildi.
Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan 9 oy davomida 60 mingga yaqin piyodaga nisbatan shu qoida buzgani uchun o'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Shu kungacha, to'g'rimi? Shu kungacha 9 oy davomida. Bu faqat Toshkent shahri bo'yicha gapiryapti. Toshkent shahrida bu 9 oy davomida. Faqat shahar, qarang. Hozir kunda bundan tashqari Toshkent shahar hududida har kuni poytaxtda harakat xavfsizligini ta'minlash, ya'ni yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida qo'shimcha piyodalar uchun piyoda tadbiri bo'lib o'tmoqda. Ana shu tadbirni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad piyodalar bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish. Piyodalarga muntazam ravishda mana shu videoda ko'rgan bo'lsangiz ham targ'ibot tashrif qo'yishlarni amalga oshirish va serqatnov ko'chalar, yirik bozorlar, yerosti yo'llari, ana shu piyodalar ko'plab o'tadigan joylarda har bir tumanda ishchi guruh tashkil etilgan. Tumandagi ishchi guruhlar tomonidan shu ishchi guruhlar tarkibida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tegishli sohaviy tizim, ya'ni profilaktika inspektorlari, post patrul xizmat xodimlari, qo'shimcha hamkorlikda Milliy gvardiya xodimlari ham hamkorlikka jalb etilgan. Ana shu bizning boshqarmamiz bilan hamkorlikda Toshkentning barcha tumanlarida ish kompleks natijasida ishlar amalga oshirilmoqda. Maqsad, asosiy maqsad birinchi navbatda piyodalarning madaniyatini oshirish va sodir etish mumkin bo'lgan piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisasini oldini olish hamda piyodalarni madaniyatini oshirishdan iborat bo'lmoqda ana shu tadbirlar. Qahramon aka, endi mana shunday tadbirlar o'tkazilayotganidan juda ham xursandmiz, lekin mana shu jarayonda ularga faqatgina tushuntirish ishlari olib boriladimi yoki jarimalar ham qo'llanilyaptimi? Tushuntirish ishlari olib bormoqda, qo'shimcha undan tashqari jarima, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 138-moddasi esa o'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilmoqda. Uydan chiqqanimizdan keyin agarda avtomobil transport vositasini boshqarmasak, tabiiyki biz piyoda maqomiga ega bo'lamiz. Endi yo'lni kesib o'tish mumkin qismi bor. U maxsus zebralardan o'sha belgilangan yo'l berekli chiroqlari belgilarga ega bo'lgan. Ammo lekin shahrimizning juda ko'pgina joylarida hattoki yer osti yo'llari bo'lsa va maxsus o'tkazichlar borda, tepadan o'tish mumkin yoki pastdan o'tish mumkin. Bugun juda katta e'tibor berilyapti har bitta fuqaroni xavfsizligiga. Ammo lekin mana shu narsani ko'rib bila turgan holda o'z nevarasini qo'lga ushlab yo'lni yugurib kesib o'tayotgan piyodalar. Undan tashqari mana shu qonunlarga bepisand bo'layotgan piyodalarga nisbatan ana uyali aloqa vositasini bugungi kunda juda yoshlarimiz shu narsaga rujo qo'yishgan. Aynan uyali aloqa vositasi telefoni orqali yo'lga qaramaydi. Yoki o'sha quloqchini bor, quloqchinda musiqa eshitib yo'lni bemalol kesib o'tayotganlar ham yo'q emas. Mana shular ishtirokida agarda yo'l harakati hodisasi yuz beradigan bo'lsak, bu vaziyatda piyoda aybdor deb topiladimi va yoxud haydovchi? Bunga qanday munosabat bo'ladi? Shu amaliyot hozirgi kunda Toshkent shahrida bu narsa amalga oshirilmoqda. Piyoda tomonidan yo'lni belgilanmagan qatnov qismini kesib o'tib, agarda biror bir ko'ngilsiz holat yoki yo'l transport hodisasi sodir etilgan taqdirda, piyodada ayb bo'lgan taqdirda piyoda tomonidan yetkazilgan zarar undiriladi va piyoda javobgarlikka tortiladi. Demak, qarangda bugungi kunda ochiqlaymiz shu masalani. Juda ko'pgina bo'layotgan avariyalar, DTPlar endi avvalambor agar piyodani o'sha joyda tutib olishsa yoki o'sha piyodaga harakatda bo'layotgan vaziyatni bo'yniga olib o'sha yerda tursa-yu, nur ustiga a'lo nur. Ammo lekin juda ko'p piyodalar agar shu vaziyatni o'ziga agarda qurbon bo'lib qolmasalar, fojiaga sabab bo'lib qolmasalar ko'pgina vaziyatlarda imkon qadar shu yerdan hodisa bo'lgan yerdan qochib ketishga harakat qiladilar. Mana bu vaziyatda qanday yo'l tutiladi? Agar Saidali aka, agar bunaqa vaziyatlar bo'lib qolgan bo'lsa. Bilamizki, Toshkent shahrida biz 15 ta chorrahaga kamera o'rnatilgan. Hozir tutda shu imkonni beryapti. Shu qasmonoda shu sodir etilgan joyini mana shu kamera orqali tekshirib, agar kamerasi mavjud bo'lsa, o'z navbatida aniqlash chorasi ko'rilyapti. Bu bo'yicha o'z natijasini erishdi. Oxir paytlarda ana statistika ko'rsatsa, o'z navbatida piyodani ham javobgarlikka tortish holatlari ko'paydi. Fuqaroning shaxsini qanday tasdiqlash? Fuqaroning shaxsini tasdiqlash hozir o'zi apozitivli kameralarimiz bor, boshqa kamera bor. O'z navbatida o'shani izlash chorasini ko'ramiz. Sababi u birovning mulkiga zarar yetkazdi katta. Mashinaning ichidagi hozir o'rnatilayotgan agar bo'ladigan bo'lsa-da, video registrator deymiz, video qayd etish moslamasi ham agar bu vaziyatda piyodani topish imkoniyati bo'lmasa, guvoh sifatida yoki o'sha voqeaga aniqlik kiritish vositasi sifatida qabul qilinishi mumkinmi shu yerdagi tasvir ham? Bilamizki, Vazirlik Mahkamasi qaror chiqqan 747-chi soni, ya'ni video registratsiya orqali aniqlangan qoida buzarlikka hozir kunda jarimaga tortilyapti. Ya'ni u ham qonuniy dalil sifatida kiritildi. Demak, dalil sifatida o'tadi. Xo'p, endi bugungi kunda
aynan piyodalarimizni hushyor tortishi uchun bu faqatgina fikr, balkim jarimalar miqdorini oshirish kerakdir. Men aynan jarima qo'llash orqali kimdir qonunga itoatkor bo'lsin demayman. Ammo lekin buni konstruktiv agarda yo'lini topmaydigan bo'lsak, juda ko'p haydovchilar yo'llarda jabr ko'rishyapti. Ya'ni kim aynan endi katta tezlikda kelmagan taqdirda ham 30, 40 qo'yinchi 60-70 tezlikda kelayotgan avtomobil uchun ham o'z navbatida yondan chiqib qolgan piyodani urib yurmaslik uchun o'sha tormoz muruvvatini bosadi, lekin baribir o'sha yo'li bor uni. 3 metr, 5 metr, 7 metr hech kim bugun ertalab chiqib kimdir urib yuboray, bugun hodisa sodir etay deb ko'chaga chiqmaydi. Mana shunaqa nuqtai nazardan yonishgan bo'lsak, balkim shu piyodani mas'uliyatini qandaydir oshirish yo'llarini topish kerakdir. Bilamizki, piyodalar o'z navbatda bu haydovchilik kursida o'qimaydi, ya'ni yo'l harakat qoidasini to'liq bilmaydi. Bilsa ham amal qilishga rioya qilmaydi. Misol uchun mana hozir Qahramonga ketdi, mana shu hozir bugun kungacha 63 mingtadan ortiq piyodalar aniqlangan. Yo'l harakat qoidasi yuzasidan Toshkent shahri hududida yozilgan. Jarimasi qanaqa? Bilamizki, amaliy qonunga o'tsa, ya'ni ma'muriy javobgarlik kodeksi 38-chi moddasiga asosan eng kam chiqqan 3 dan biri, ya'ni hozirgi kunda 74 ning 300 ni tashkil qiladi. Endi bu shtraf ham o'z navbatida kimgadir og'ir. To'g'ri. Lekin bu ham samarasini bermayapti. Mana shu jarima hamma piyodaga bir xil qo'llaniladimi yoki uni sodir etgan o'sha noqulaylik vaziyatidan kelib chiqib uni stavkasi belgilanadimi? Yo'q, stavkasining sanksiyasi bor, ya'ni buni belgilanmagan joyda o'tsa boshqacharoq, xavfli holda qilsa boshqacharoq va qanaqa xizmat ko'rsa unga boshqacharoq. Ya'ni vaziyatga qarab. Endi bu jarima qo'llash kodasi mana lavhalarda hozir tadbirlar bo'lib o'tyapti. Lekin mana ko'rsangiz inson hayoti uchun rishotkalar mana to'siqlar qilib qo'yib bizga bu insonni saqlash uchun hammasi. Lekin to'siq bo'lsa ham, qanday tushunishsa shuni, insonni saqlash uchun qilinyapti shu narsalarni hammasi. To'siq bo'lsa, mana ipodomda guvoh bo'lasiz, o'sha 2 metr joyda ayolim saqlab o'tish holatlarini kuzatasiz. Bu ham bor narsa. Bu ham qanaqa madaniyat, ya'ni ko'cha madaniyatini biz shakllantirish. Nafaqat bu yerda yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi, bu yerda hamma tashkilot boshqa ishxonalar hammasi birgalikda ishlamasak, sizning gapingizga aynan mana shuni qo'llab-quvvatlash nuqtai nazaridan bizda ikkinchi lavhamiz bor. Marhamat, rejissyorlarimizdan iltimos qilamiz. Aynan shu lavhani qo'yamiz va uni sharhlaymiz. Marhamat. Ko'cha tasodiflarga doim to'la. Arzimagan bahonalarni qilib yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tishni ma'qul ko'radiganlar ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Lekin shu xatti-harakatlar o'z salomatligiga salbiy ta'sir qilishini, umrning erta xazon bo'lishini hech o'ylab ko'rishganmikin? Bunga misol qilib hozirgi lavhamizni ko'rsatish mumkin. Kichik halqa yo'lida, Cho'lpon mahallasida harakatlanayotgan Jasurbek Ishonqulov boshqaruvida bo'lgan Cobalt rusumidagi avtomobil ishtirokida yo'l transport hodisasi ro'y berdi. Bitta piyoda yugurib chiqdi. Bu yugurdi, yana yugurdi, men yana bu yoqqa olib qochdi. Bar bu yoqqa olib qochgani bilan taqdirda bu yana ustimga sakrab qoldi. O'taman, ulguraman deb sakradi. Bu yo'lni qatnov qismi. O'tdan piyodalar o'tadigan joyi yo'q. Haydovchining so'zlariga ko'ra, piyoda yo'lning belgilanmagan qismidan ulguraman deb yugurib kesib o'tadi. Natijada 1947-yilda tug'ilgan Ermakov Nikolay voqea joyida vafot etdi. Hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Ta'kidlash kerakki, piyoda o'zi uchun ajratilgan yo'lakdan o'tganda mana shu ko'ngilsiz holat yuz bermagan bo'lardi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi piyoda va haydovchilardan yo'l harakat qoidalariga doimo amal qilib, harakat paytida hushyor bo'lishlarini so'rab qoladi. Zero yo'l qoidasi umr foydasi. Menimcha ham izohni ichida hozir siz aytgan gapingizga nisbatan mana qo'llab-quvvatlov bo'ldi. Bugungi kunda aynan piyoda tushunib yetish kerakki, bu qilinayotgan barcha sariq harakatlarning zamirida uning sog'lig'ini, hayotini saqlash bilan bog'liq bo'lgan amaliyot yotibdi. To'g'rimi? Mana biz bekorga aynan studiyamizga tibbiyot vakillarini chaqirmaganmiz. Aynan bu kabi vaziyatlarga oydinlik kiritish va shu kabi holatlarda agar omon qoladigan bo'lgan taqdirda ham albatta tibbiy muolajaga muhtoj bo'lishadi. Bugun vaziyat qanday tibbiyotda? Bu kabi avariyalardan jabr ko'rganlar soni oshyaptimi? Endi albatta bu yerda aytib o'tish kerak, bu yo'l transport hodisasi tufayli jarohat olgan bemorlarni kategoriyasi bizani sohamizda, travmatologiya sohasida eng og'ir kategoriya hisoblanadi.
Sababi bitta qo'l yoki oyoq segmentining jarohatlanishi bilan emas, balki 2ta, 3ta, 4ta segmenti jarohatlanishi bilan, ichki organlarining jarohatlanishi bilan bog'liq bo'lgan jarohatlar bo'ladi. Bu yerda albatta birinchi navbatda endi hozirgi men bundan oldingi lavhaga qo'shimcha qilib o'tmoqchi edim. Shuki bu yerda demak yo'l transport hodisasini biz meditsina tarafdan 2ta toifaga bo'lamiz. Yo'lovchi sifatida hamda avtomobil ichida jarohat olganlar soni. 2018-yil ma'lumotlari bo'yicha yo'lovchi sifatida jarohat olganlarning soni avtomobil ichida jarohat olganlarning sonidan ancha baland. Oxirgi o'sha statistika ma'lumotlari bo'yicha. Baxtga qarshi bunaqa hodisalar ham bo'ladi. Jarohat olganlar joyida vafot etgan jarohat og'irligi tufayli. Lekin bu yerda 2ta muhim narsa bor. Birinchi to'liq yordam berish jarohatlanganlarga hamda o'z vaqtida tibbiyot muassasalariga yetkazib berish. Bu narsa ham juda ham katta ahamiyatga ega, sababi agar bemor vaqtida tibbiyot muassasasiga imminno o'sha maxsus tibbiyot muassasasiga yetkazib olsa, to'laqonli yordam ko'rsatish imkon qadar to'xtatib qolish mumkin hayotni, to'g'rimi? Mana siz hozir yuqorida aytayapsiz, aynan ko'tarilish, yuqorilash tendensiyasini kuzatish mumkin. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, endi avtomobilning ichida bo'lgandan ko'ra tashqarisidagi voqelik nuqtai nazardan yondashyapmiz. Ammo lekin qarangda, shuni o'rtasida baribir insonni kelgusi taqdir yotibdi-da. 100% o'sha hayotga qaytish mumkin. Endi tibbiyot xodimlar sa'y harakatini ham, lekin ba'zi bir hollarda butun umrga majruh bo'lib qolayotganlar ham kam emas-ku. Baxtga qarshi bor shunaqalar ham, sababi bu jarohat olganning og'ir yengilligiga qaraladi. Lekin buni tagida tibbiyot xodimlarining eng mashaqqatli mehnati hamda bu jarohatlanganlar nafarlarni bu hamma naqalardan etaplardan o'tishi, davolanib, oxiri o'zini odatiy hayotiga qaytishi, bu nafaqat tibbiyot xodimlarini, balki bemorlarni o'zini ham, o'z mamlakatimizni ham bu yutug'i. Lekin eng og'ir, eng politravma deyiladi bizani sohamizda. Ko'p segmentlarni, qo'l oyoqlarni sinishi, shu ichki organlarni jarohatlanishi bu juda qiyin masala. Endi fikrlarimizni davom ettiramiz. Endi shu o'rinda yuqorida mana siz aytdingiz, tibbiyot nuqtai nazaridan yondashyapmiz. Ana endi buni huquqiy segmentiga e'tibor beramiz. Bugungi kunda yo'lovchilar ham murojaat qilishadimi? Haqqimmi, huquqimmi himoya qilib berganda? Yo'q, faqat avto, moto, voto transport vakillarimi? Yo'l harakati qoidalari degan qonunimiz bor-da endi. Mana shu yo'l harakati degan qonunimiz aksariyat hozirgi mana ko'chada odamlardan so'rasak, bu yo'l harakati qoidalari bu haydovchilar uchun chiqarilgan qonun degan tushuncha ko'pdi. Lekin bu yo'l harakati qoidalari bu faqat haydovchilar uchun emas, harakat ishtirokchilari hammasi uchun. Yo'l harakatida piyodalar bor, velosiped bor, eshak araba deymiz, ot araba deymiz, motoroviy transport deydi ular. Hammasi shu yo'l harakati qanaqa kim bo'lsa-ki, hammasi ishtirokchida. Bu qonunni bilishi hamma uchun ko'p. Lekin haydovchi bor deb tepadan urib yubordilsa, уже shunaqa tushuncha borki, bu men bechara ertak qamalarkanda degan gap bor. Shunaqa bo'lib qolganki, avariya bo'ldimi, yo'l transport hodisasi sodir bo'ldimi, haydovchi aybdor degan tushuncha bo'lib qolganda. Borda o'zi yo'llarda to'g'ri transport hodisalari sodir bo'lishiga asosan haydovchilar yoki yo'lovchilarni sababchi deb ko'rsatyapmiz, piyodalarni. Bundan tashqari yana bir masalaning ikkinchi tomoni bor, o'sha yo'llarda qoida buzmaslikning iloji yo'q bo'lgan yo'llar ham borda Toshkent shahrida. Bu masalaga ham menimcha oydinlik kiritish kerak. Bundan tashqari mana to'xtash mumkin bo'lmagan joylarda mashinalar qo'yiladi. Bilamsiz, Toshkent shahri hududida hozir ya'ni yo'l qatnov qismini hammasini tekshiruvlar o'tkazilmoqda. Bu tan olish kerak, ko'p piyodalar yo'lakchasi anaqa latok bilan tugallanmadi ko'p joyda. Bu ahamiyat bersa bo'ladi. Sabab etdi imkoniyat yo'q, saqlab o'tish kerak. Bundan tashqari bilamiz, to'xtash va to'xtab turish qoidalarini aytdilar. Ya'ni bu bo'yicha Toshkent shahrida hozir tajriba sifatida aynan yirik bozorlarga kameralar o'rnatildi. O'z navbatida o'sha yerda yo'l harakat qoidasi yuzasidan avtomatlashtirilgan kompyuter boshqaruv tizimi orqali
aniqlanadi va uni manzili bo'yicha egasiga yuboriladi. Bu bo'yicha hozir ahamiyat bilsangiz, ko'p yirik bozorlarda o'sha to'xtash va to'xtab turish qoidasini buzgan holatlar kamaydi. Bundan tashqari, hozir bilamizki, vazirlik mahkamasi qaroriga asosan, ya'ni yangi yo'l belgisi joriy etilgan, ya'ni to'xtash va to'xtab turish joyida qo'shimcha yo'l belgisi evakuator ishlayapti degan. Buni o'z navbatida qo'yiladi. Haydovchi xabar bo'lmasmi, bo'ladim, lekin yana oqlantirib, bu yerda evakuator ishlagani haqida ma'lum qilamiz. Agar o'z vaqtida egasi yo'q bo'lsa, uni topish imkoniyati chorasi bo'lgan topish imkoniyati yo'q bo'lsa, bilamizki, Vazirlar Mahkamasi 49-chi qaroriga asosan, ya'ni vaqtincha saqlash jarima maydonlari tashkil etilgan, o'z navbatida evakuator orqali transport vositasini evakuatsiya qilib, o'sha maydonchaga olib borib qo'yiladi. O'z navbatida egasi ma'lum bo'lgandan keyin unga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzib va javobgarlik masalasi ko'rilmoqda. Yana bir marta eslatib o'tamiz, aynan bizni mutaxassisimizni xalqona tilda tushuntiradigan bo'lsak, muhtaram haydovchilar, ya'ni kim avtomobil transport vositasi egalari, agarda sizning transport vositangiz yirik bozorlar yoki mana shu yirik aholi qatnov, serqatnov joylarida agarda qarovsiz qoldirib ketiladigan bo'lsa, evakuator ishlayapti degan belgisi ostida yoki shu hududda bo'lib qoladigan bo'lsa, sizni ogohlantirmagan holda avtomobilingiz aynan jarima maydoniga olib boriladi va o'rnatilgan tartibda rasmiylashtiriladi. Bu albatta menimcha sizlarga ham ogohlantirish nuqtai nazaridan aytilyapti. Bundan tashqari har tomonlama qonunlarga itoat etish nuqtai nazaridan. Endi mana bugungi kunda vatanparvar tashkilot to'g'risida gapirdik. Mana yuqoridagi biz ko'p bora ishlatayotgan yangi so'zlar, terminlar kirib kelyapti. Ta'limga mana bunday yondashyapmiz, bunday beryapmiz. Xo'p, nega unaqada biz aynan haydovchi madaniyatini yuksaltira olmayapmiz? Piyodaniku mayli hozir yana hal qilamiz uni. Piyodani o'ziga xos bo'lgan bekligi bor. Haydovchilarda nima bo'lyapti? DTPlar, ya'ni hodisalar kamaymasligiga ta'lim berilish uslublari o'zgardi-yu. To'g'ri aytyapsiz, Dilshod aka. Hozir o'tgan yil 2018 yil 31 mayda Vazirlar Mahkamasini haydovchilar tayyorlash yo'nalish sohasiga yangi qaror qabul qilindi. Bu 408 sonli qaror. Shu 408 sonli qaror bilan davlat talablari o'rnatildi. O'quv muassasalariga bo'lgan davlat talablari. Davlat talablari juda aniq konkretni vazifalarni qo'ydi. O'quv moddiy baza qanaqa bo'lishi kerak? Avtomobil maktablarida birinchidan. Birinchidan o'quv moddiy bazaga bo'lgan talab o'rnatildi. Ikkinchidan o'quv jarayonini tashkil etishga talablar qo'yildi. Bu o'quv jarayonini tashkil etishga innovatsion usullarni joriy etish. Bu hamma sohada hozir bo'lyapti. Bu hamma sohada, o'zingiz bilasizlar, innovatsion o'quv usullarini joriy etish boshlandi. Lekin shu kuzatuvlar shuni ko'rsatyaptiki, lekin biz o'quv jarayonida shuni inobatga olishimiz kerak ekan. Kimdir innovatsion usulni qabul qila oladi. Kimdir balkim avvalgi usullarni qabul qiladi. Shu masalada mana shu yerda mutaxassis pedagog xodimlarimiz o'tiribdi, ularni ham fikrlarini eshitsak yaxshi bo'lardi. Albatta, ularga biz yo'llanamiz. Aynan bizda undan tashqari videolarimiz bor, ularni ham sharhlab o'tamiz. Lekin Mohira opa, bugungi kundagi ham ayol sifatida, ham ustoz sifatida, bundan tashqari haydovchi sifatida bugungi kunda yo'llarimizda erkak va ayollar, biz ajratmaymiz, bizda gender tengligi, to'g'risini aytish kerak, bizda yo'llarimizda bugungi kunda ayollar ham juda ko'p avtomobil transport vositalarini boshqarib borishyapti. Bugun haydovchilarimizga nima yetishmayapti? Yoki qaysi nuqtai nazardan ularga ziyraklik yoki ogohlikka kuchaytirish kerak deb o'ylaysiz? Ta'lim jarayonida xorijiy tajriba, innovatsiyalardan foydalanamiz. Menga eng rivojlangan, mana shu sohamizga tegishli bo'lgan xorijiy tajriba juda ham ma'qul keldi. U O'zbekiston sharoitiga, mentalitetimizga juda ham to'g'ri keladi. Ular harakat xavfsizligini takomillashtirish bo'yicha xorijda 4 ta tamoyili bor. Eng birinchisi education, ta'lim va tarbiya. Juda katta ahamiyat beriladi. Xuddi shu narsa bizda bor. Faqat biz uni ta'kidlab turishimiz kerak. Birinchi tartib madaniyatdan boshlanadi. Men buni ta'kidlashdan charchamayman va yana takrorlayveraman. U piyoda bo'ladimi? Haydovchi bo'ladimi? Yo'lovchi bo'ladimi? Harakat yo'l harakati ishtirokchisimi? Tarbiyali odam qoidani buzmaydi, tarbiyali piyoda yo'li belgilanmagan joydan chopib o'tib ketmaydi. O'quv dasturlariga yangitdan 24 soat haydovchining madaniyati va etikasi degan bo'lim qo'shildi. Avval yo'q edi bu dasturda. Hozir o'sha bo'lim bo'yicha tahsil berilyapti.
Men o'ylaymanki, agar shu yaxshi yetkaza olsa haydovchilarga, yaxshi ular o'zlashtira olsa, bu ham qandaydir vaqtdan keyin o'zining ijobiy natijasini ko'rsata boshlashi kerak deb o'ylaymiz. Endi qarang, bitta narsa bor-da, agarda oddiy bitta hayotiy misol keltirib beraman. Qahramon aka, qarang. Yo'lni kesib o'tish mumkin emas bo'lgan qism bor. Keling, eng oddiy qilib olamiz. Bu Alisher Navoiy ko'chasi bo'ylab agar harakat qilgan bo'lsangiz, Chorsu bozoriga yetmasdan turib, katta bir bizning chorahamiz bor. Nihoyatda qatnov nuqtai nazaridan bu yerda tepadan tushib kelish yoki Samarqand darvoza ko'chasidan kesishmasdan kirib kelish juda katta yo'l o'tkazgichida bu yerda. Mana shu joyda aynan yer osti yo'lagi bor. Bir emas, ikkita joyda qo'yilgan. Aynan. Ana shu nuqtai nazarda mana shu yer tagidagi maxsus yo'llardan o'tmasdan turib, yo'lni ustida qo'ldagi qop yoki yuklari bilan birga yugurib yurayotgan odamlarni ko'rib, bir tomondan ichidan zil ketasizda. Axir bu ham kimdir onasi, kimdir otasi, jigar go'shasida. Yo'l transport hodisasi agarda piyodaning belgilanmagan joyidan o'tganda sodir bo'ladigan bo'lsa, unda ushbu holat bo'yicha dastlabki tergov harakatlari yoki bo'lmasa, tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilib, shu ekspertiza o'tkaziladi. Shu ekspertizada agarda haydovchi shu piyoda uni yo'liga xavf bo'lib chiqqan paytdan boshlab to'xtash choralarini vaqtida to'xtash choralarini ko'rganda to'xtatib qolganda edi, unda haydovchi aybdor bo'ladi. Agarda piyoda o'sha belgilanmagan joydan o'tgan paytda haydovchi tormoz bosib, agar to'xtatib qololmagandi degan ekspert xulosa beradigan bo'lsa, unda yo'l transport hodisasi aynan o'sha piyodaning o'zining aybi bilan sodir bo'lgan bo'ladi va ushbu yo'l transport hodisasida piyoda aybdor deb topiladi. Endi qarang, aynan ushbu vaziyatda haydovchi kelib, shu voqea yuz berdi deylik. Agar fojia bilan tugasa, unda vaziyat qanday bo'ladi? Agarda omon qolsa-yu, lekin avtomobil egasiga ziyon yetkazsa, unda qanday bo'ladi? O'z mana yo'l transport hodisasi natijasida piyodalar og'ir oqibatli jarohat olishi mumkin yoki bo'lmasa yengil jarohat olishi mumkin yoki o'sha yo'l transport hodisasi piyodaning vafot etishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Endi yengil tan jarohati bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, bu o'z-o'zidan Ma'muriy kodeksi bo'yicha agar haydovchi aybdor bo'ladigan bo'lsa, 133 moddasi bo'ladi Ma'muriy kodeksining. Agar piyoda aybdor bo'ladigan bo'lsa, 138 moddasi piyoda aybdor bo'ladi. Agarda og'ir oqibatli yoki bo'lmasa piyodaning vafoti bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, unda jinoyat kodeksining 266 moddasi bilan bu kvalifikatsiya qilinadi. O'sha 1-chi, 2-chi, 3-chi qismi bo'yicha. Endi siz aytayotganingiz, agar yo'l transport hodisasi natijasida piyoda piyodaning o'zini aybi bilan yo'l transport hodisasi sodir bo'lsa, unda o'sha yetkazilgan butun zararlar o'sha piyodadan undirilishi mumkin haydovchi tomonidan. Agarda o'sha dastlabki tergov davomida piyodaning aybi bilan sodir bo'lsa, endi hamma yo'l transport hodisalari ham piyodaning aybi bilan sodir bo'lmaydi, haydovchining ham aybi bilan sodir bo'ladi. Chunki sababi haydovchi masalan piyodani ko'rgandan keyin to'xtash choralarini ko'rish kerak. Piyoda belgilanmagan joydan o'tgan taqdirda ham, chunki sababi haydovchiga piyoda xavf bo'lib hisoblanadi. Xavf haydovchi harakatlanib ketayotgan paytda uni yo'liga xavf paydo bo'ldimi, uni to'xtash choralarini ko'rish kerak. Yo'l harakat qoidasi bo'yicha 77 band bo'yicha to'xtash kerak. Agarda to'xtay ololmasa, piyodani urvorsa, unda piyodani aybi bilan yo'l transport sodir bo'ladi. Endi buni hozir masalan aynan bir lavhada yo'l transport hodisasini ko'rsatsa yoki bo'lmasa o'shanga qarab sharhlasa bo'ladi, lekin hozir endi keltirib o'tayotgan misollarimiz yoki piyodani aybi bilan yoki haydovchini aybi bilan bo'lganlarni shu misol tarqasida keltirib o'tamanda. Savolingiz uchun rahmat. Biz nafaqat bu yerdagi ekspertlarimiz bilan, balki tomoshabinlarimiz bilan ham onlayn muloqotni yo'lga qo'yganmiz. Buning uchun o'zingizni mavzu yuzasidan qiziqtirgan savollaringizni 99 kodi bilan 832-1665 raqamiga yo'llashingiz mumkin va bizda navbatdagi savol bor. 1363 raqamidan kelgan savol. Men Moskva shahrida o'qiganman va haydovchilik guvohnomasini olganman. Mana shu haydovchilik guvohnomasi O'zbekistonda o'tadimi? Hamma dokumentlarim bor o'qiganim haqida. Bo'ladi. Faqat shu Tashqi ishlar vazirligi orqali o'sha Rossiya Federatsiyasiga so'rovnoma jo'natiladi. O'sha so'rovnomaga tasdiqnoma olgan holatda keyin o'sha fuqaro kelib bizda imtihon topshiradi. Imtihon sinovlaridan o'tgandan keyin unga pravosini o'sha haydovchilik guvohnomasini almashtirib beriladi. Navbatdagi savolga o'tamiz. 11:00 raqamidan kelibdi. Assalomu alaykum. Ko'rsatuv
ijodkorlariga debdilar. O'zlarini o'zi mashina tagiga tashlaydigan holatlar ham bugun uchraydi. Buni ijtimoiy tarmoqlarda ko'p kuzatamiz. Bunday insonlarga ham qonunda chora qo'llaniladimi? Ya'ni rahmat aytmoqchi bo'lganlari firib yo'li bilan qandaydir mablag' undirishmi va yoxud mana shu haydovchiga do'q popsa qilib meni boqasan men mana kasalxonadagi yotib olib o'zini avtomobilga otganda bunga nisbatan qanday chora ko'rilishi mumkin va bugun buni qaysi ko'z bilan qaraymiz? Albatta ijtimoiy tarmoqlarda ham shunaqa holatlarni ham kuzatib ko'rishimiz mumkin. Piyoda yoki yo'lovchi shunda avtomashina yo'liga o'zini tashlash holatlari yoki transport vositasi orqaga harakatlanish jarayonida o'zini otib ataylab qasddan simulyatsiya holatlari ham ko'rishimiz mumkin. Simulyatsiya ham bu holatlar ham sodir bo'lmoqda. Ana shunday holatda piyoda bu bilamizki qatnov qismini o'zi chiqishi, piyodani shu yerda harakatlanishi yoki unga nisbatan tegishli chora ko'riladi. Agarda shunaqa holat aniqlangan taqdirda, ana shu piyodami, piyodaga nisbatan ana shunday holatlar sodir etgan taqdirda unga nisbatan albatta qonunchilikda mavjud jazo choralari o'rnatilgan taqdirda chora ko'riladi. Katakon. Endi aynan ruxsat bersangiz, hozir bizaga SMS'lar kelish davom etmoqda, lekin shu o'rinda aynan har bitta voqea hodisa mana avtomobil bilan bo'lgan ishtirokida o'zini qonuniy yechimiga ega bo'lish kerak. Buning uchun bizda odil sudlov mavjud. Bugungi kunda mamlakatimizda amalga oshirayotgan islohotdan nuqtai nazaridan bugun sudlar mana shu kabi voqeliklarga qanday munosabat bildiryaptilar? Demak, joriy yilning 2019-yil shu 9 oy davomida birgina Chilonzor tuman ma'muriy sud tomonidan olinadigan bo'lsak, 1.5 mingga yaqin yo'l transport hodisalari bilan bog'liq bo'lgan ma'muriy ishlar ko'rib chiqilgan. Birgina tumanning o'zida. Albatta, eng achinarlisi ular orasida piyodalar bilan bog'liq bo'lgan holatlar ham uchraydi. Bunday holatda sud tomonidan haydovchilar bilan bog'liq bo'lgan holatda jarima yoki transport vositalarini boshqarishdan mahrum qilish jazosi, piyodalarga esa jarima jazosi belgilangan miqdorda tayinlanadi. Aynan bugungi kunda mana shu voqea hodisa sodir bo'lgan yerga yetib boradigan tez tibbiy yordam avtomobil, ya'ni ekipajni o'ziga yordam kerak. Ishonasizmi? Manziliga yetib olgan uniga qadar. Aynan. Bilamiz hammamiz hozir ertalabdan kechgacha Toshkent shahrida tirbandlik. Shu bemorlarga bularni tuzalib oxiri o'zini odatiy hayotiga qaytishida katta ahamiyatga ega bo'lgan narsa bu o'z vaqtida tibbiy yordam ko'rsatilishi. U o'z vaqtida tibbiy yordam ko'rsatilishi uchun tez yordam mashinalarimiz vaqtida bemor oldiga, jarohatlangan oldiga hodisa yetib, hodisa joyiga bergan yerga borish kerak. Yetib borib, uni maxsus tibbiyot muassasasiga olib borish. Birinchi yordam ko'rsatilib, keyinchalik o'sha statsionar yordam berib kerak bo'lsa shu operativ davolanishni o'tkazish uchun. Buning uchun menimcha endi mutasaddi tashkilotlar o'ylashi kerak. Qo'shimcha polosalar ochish to'g'risidami yoki haydovchilar o'rtasida targ'ibot ishlarini olib borish, tez yordam mashinasi kelayotgan bo'lsa ularni o'tkazib yuborish, har xil holatda ketayotgan bo'lishi mumkin. Chunki bir narsa borda o'z-o'zidan hech qanday avtomobil sirenani yoqmaydi. Agarda ehtiyoj bo'lmasa, chunki sirenani yoqish ham bu majburiyat va albatta javobgarligi bor. Agar yolg'ondan bo'ladigan bo'lsa, endi u narsa hech qachon sirenasi bor avtomobil yolg'ondan sireni yoqmaydi. Lekin mana bugunda ko'k yoki ko'k qizil rangli yoki qizil rangli avtomobil millarimiz bor, ya'ni tez tibbiy yordam mashinalari, shular ko'pincha ko'ramizda 3-palasa, 3-palasa yoki 4-palasalarda yoki o'sha palasasi eng chek palasalarda sirenani yoqib, ham faralarni yoqib, iltimos o'tkazib yuboring, shoshayapmiz, yoki bemor bo'ladi, yoki bemorga shoshayotgan bo'ladi. Lekin haydovchilarimiz beparvo. Qahramon aka, nima qilsa bo'ladi? Albatta, hozir shifokorimizga til tirbandlik bu odatda Toshkent shahrida o'tkazishimiz mumkin. Tirbandlik soati ertalab 8:00 dan 9:00 qadar, kechki paytda 17:00 dan 19:00 20:00 qadar bo'lib o'tmoqda. Ana shu tirbandlikni oldini olish maqsadida Toshkent shahar yo'l patrul xizmati inspektorlari katta-katta chorrahalarda, tirband bo'lish mumkin chorrahalarda regulyovka ishlarini nazorat qilishmoqda. Shunga bo'lishi qaramasdan, lekin yo'naltirish, to'g'rimi? Yo'naltirishmoqda, lekin shunga qaramasdan maxsus imtiyozga ega bo'lgan mashinalar bor. Yong'in xavfsizligi, tez tibbiy yordam, favqulodda vazirligi va boshqa imtiyozga ega mashinalar bor. Albatta, haydovchilar ana shu mashinalarga e'tibor qaratishimiz mumkin. Aksariyat haydovchilar yo'l berishmaydi. Nima uchun? Albatta, lekin ma'muriy javobgarlik to'g'risida amaldagi qonunchilikda jazo chorasi belgilangan imtiyozli mashinaga yo'l bermaslik uchun. Shunga qaramasdan shu yuzasidan hozir
boshqarma tomonidan nazorat tadbirlari o'tkazilmoqda. Ana shu holatlarni bartaraf etish maqsadida. Biz hozir yana bu mavzuga qaytamiz. O'rtada bizda mutaxassisimiz bor. Aynan tez tibbiy yordam to'g'risida bekorga so'zni biz juda ham keng olmayapmiz, chunki bugungi kundagi insonlar hayot bilan bevosita bog'liq bo'lgan daqiqa va onlar uchun aynan shifokorlar kurashadi. Mana shu yo'llarda to'sqinlikka uchrashsa, avvalambor o'sha yerda norozilik kayfiyati kuchayadi odamlarda. Nega yetib kelmayapti? Har doimgidek bizni tibbiyotimiz shunday degan o'rinsiz gaplar ham vujudga kelishiga omil bo'lib qolishi mumkin. Shunday emasmi? Toshkent shahar tibbiy yordam stansiyasida 12 ta bo'limimiz mavjud. Hozirgi kunda mana 2019-yil, mana shu joriy yilda 9 oylik davomida o'tgan chaqiruqlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, 750 mingdan ortiq chaqiruqlar o'tgan. Bu 2018-yildan, ya'ni 7% ko'p. Ya'ni bizani xalqimizni tez tibbiy yordamga bo'layotgan murojaatlari, ishonchliligi, bizani tez tibbiy yordam xalqimizga tezkor o'z vaqtida ko'rsatilayotganligidan darak beradi. Xizmat ko'rsatayotganidan darak beradi. Endi mana hozirgi kundagi yo'ldagi tirbandliklarni oladigan bo'lsak, bunga bitta misol qilib 11 oktyabrda bo'yilgan ma'lumotni aytmoqchiman. Toshkent shahar xalqaro aeroportiga 60 yashar kishini ahvoli og'irlashganligi to'g'risida murojaat kelib tushadi. Bu chaqiriq o'z navbatida 10-chi bo'limga, Yakkasaroydagi tumandagi bo'limga uzatiladi. 725-da 726-da chaqiriqni qo'liga olib chiqib ketayotgan ko'chma brigada shifokorlari mana shu yerda Yakkasaroy tumanidagi to'yxonani oldida 7-8 minut qolib ketishadi, chunki mana marshrutda mashina tirband, yo'l berishmaydi, chiroq sireniyani yoqqan, ham chiroqni yoqyapti, signal beryapti, hech qaysi mashinalar yo'l bermaydi. U yerda bittasi hayot bilan kurashyapti, bu yerda qornini silab ochdan chiqib kelishyapti. Da. Oddiy yo'l bermayotibdi. Mana shu oqibatida bizani mashinamiz 7-8 minutga kechikib bordi. O'sha yerga borgan mahalda aeroportdagi shifokorlar yordam ko'rsatgan, bizani kelayam o'pka yurak reanimatsiyalarini o'tkazgan. Vaziyat qo'ldan boy bergan edi. Shu 5-7 daqiqa nihoyatda kerak daqiqalar bo'lganda. O'sha inson hayotdan ko'z yumdi. Mana shuni ham misol qilib aytib bermoqchiman-da. Yo'llarda keyin bizada 18:00 dan tungi soat 1 gacha chaqiruq chaspik bo'ladi. Ya'ni fuqarolar uyiga qaytgandan so'ng chaqiruqlar soni 2 baravar, 3 baravargacha ko'payadi. Mana mashu mahallada ozgina bizada tez tibbiy yordam kechikish holatlari bo'lishi mumkin. Bundan tashqari mana mashinalarni yo'llarda tez tibbiy yordamga yo'l bermasliklari holatlari ham mashhur. Bu menimcha nihoyatda katta, biz buni birmas bir necha marotaba ta'kidlab aytyapmiz. Tez tibbiy yordam bu eng bugungi kunda tushunish kerakda, har bitta insonni ota-onasi, aka-ukasi, jigar go'shalari bor. Xuddi shunday bir odamni oldiga oshiqib ketyapti bu narsa. Xalqda milliy birdamlik va jipslik kerak. Mana shu nuqtadan nazardan yondashuvga nisbatanda, chunki mana shu sireni yoqqan avtomobil kimmidir uyida nimadir bo'lganki o'sha yerga oshqayapti. Agarda tinchlik, xotirjamlik bo'lgan paytda bu kabi misol uchun faralarni yoqib, sirenani yoqib oshiqmasdi yordamga. Marhamat, bizda mana shu nuqtadan so'rang. Tomoshabinlarimiz mana shunday vaziyatga bir sababni ko'rsatishibdi. 4402 raqamidan kelgan. Kamerali chorahada turgan vaqtda haydovchilar tez tibbiyot mashinalarini ko'rib tursa ham yo'l bermaydi, sababi kameraga tushib jarima to'lashdan qo'rqishadi. Bunday holatlarda nima qilish kerak? Objektiv savol. Toshkent shahrida bilamizki, kuzatuv kameralari o'rnatilgan, kuzatuv kameralari tomonidan yo'l harakat qoidalari buzilgan taqdirda haydovchilarga jarima solish haqidagi qarorlar yuboriladi. Agarda haydovchi chorahada turgan vaqtda uni orqasidan kelib, maxsus imtiyozga bo'lgan biror bir yong'inmi yoki tez tibbiy yordam boshqa maxsus imtiyozli mashina kelib turib, ishora orqali yo'l berishni so'rasa, transport vositasi tomonidan qoida buzilib, qizil chiroqdan o'tib yo'l bergan taqdirda ana shu haydovchiga nisbatan chiqarilgan qaror bekor qilinadi. Haydovchi agar qaror jarima solish haqidagi qaror borgandan so'ng boshqarmaga kelib murojaat qilgan taqdirda ana shu jarima solish haqidagi qaror hech qanday anaqasiz bekor qilinadi. Sababi u yerda holatda hamma narsa ko'ringan bo'ladi va maxsus imtiyozga ega bo'lgan mashinalar ham u suratga olingan bo'ladi. Shahrimizda ko'p sonli tomoshabinlarda e'tiroz deymizmi yoki taklifmi, buni qanday tushunish mumkin? Aynan Tosh shahar xizmat yo'nalishidagi avtobuslardagi harakatlar nuqtai nazaridan yo'q etishadiki, o'sha chaspik deymiz-ku, tig'iz paytlarda nihoyatda quvishadi. Nihoyatda bir xil paytlarda hattoki mana hozir tibbiyot xodimlari ham tasdiqlashsa kerak,
travma olishgacha bo'lgan, ya'ni eshik yopilmasdan turib harakatni boshlab yuboryapti. Lekin to'g'ri, shu o'rinda ba'zi bir hamyurtlarimiz mana shu xalq puliga olib kelingan, xalq mulki hisoblangan avtobuslarga ham jiddiy shikast yetkazayotganliklari ham bor gap. Men bitta narsani aytishim kerak, mana shu Toshkent shahar hokimiyati yo'l harakat xavfsizligi hamda bizni o'sha Tosh shahar transport va boshqa mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda 2030-yilgacha mo'ljallangan maxsus hozir konsepsiya ishlab chiqilyapti. Bu keyingi yilga bo'ladi, 2021-yilda. Mana shu konsepsiyada siz aytgan jihatlarning hammasi e'tiborga olinadi. Endi maxsus mana shu Tosh shahar transport faoliyatiga qaytadigan bo'lsak, bizni o'sha shu jamiyat tarkibida 8 ta avtokorxona bo'ladigan bo'lsa, unda 2,5 mingta haydovchi bor. Endi bilamizki, xalqda bir gap bor, hali guruch kurmaksiz bo'lmaydi deydi. Mana shu haydovchilarimiz ichida mana shu yo'l qoidalariga ko'pincha amal qilmaydiganlar bo'ladi. Men bitta statistikani aytaman. O'tgan yili mana shu qoida buzarliklar bo'yicha 1108 ta holat qayd etilgan bo'lsa, bu yil 137 ta holat qayd etildi, ya'ni 900 dan oshiqqa kamaydi. Bu nima natijasi? Ya'ni mana shu yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi bilan yo'lga qo'yilgan hamkorlik. Bizi o'zimiz tomonimizdan aniqlanadimi yoki video registrator tomonidan aniqlanadimi? Bizi to'g'ridan-to'g'ri boshqarmaga beramiz, chora ko'ringlar deb. Boyagi fikringizga men qo'shilaman. Mana shu jarimalar miqdorini balki oshirish kerakdir, balki mana shu qat'iy choralarni kuchaytirish kerakdir. Insonda shunaqa tushuncha bor-da, bir narsadan qo'rqib tursa qilmaydi. Mana shu qo'rquv u masalan biladi o'sha qoidani. Lekin amalga kelganda biz ko'pincha amal qilmaymiz. Mana shu mas'uliyatsizlik ko'pincha mana shu nima deydi, noxush holatlarga olib keladi. Ro'shanaga bitta narsa bor-ku, qarang, mana biz o'z aslida bor-ku, biror bir narsaga taqiq qo'yish bilan yoki jarimani oshirish bilan erishish mushkul yoki keyin darro ijtimoiy tarmoqlarda urchilgan gapga asos bo'lishi mumkin. Lekin qarangda, agarda shu yo'lni qo'llamasangiz, itoat ham bo'lmayapti. Natija bo'lmayapti. Mana shu qat'iy bir chorani ko'rmasangiz, natijaga erishish qiyin bo'ladi. Mana shu madaniyat tushunchasi mana bugungi kunda juda ham dolzarb bo'lib turibdi. Bitta inson agar o'zida shu madaniyatni shakllantirmaydigan bo'lsa, mana shu qat'iy chora bilan boshqa yo'l topilmayapti-da, qat'iy chorasiz. Rahmat kattakon. Mana shu savolimizga javobni aynan bir necha daqiqadan keyin menimcha mutasaddilardan olamiz degan umiddamiz. Zero bizda hozir bir necha daqiqalik tanaffus e'lon qilinadi. Davom etiradi va biz yana studiyaga qaytamiz. Eng asosiysi, keyingi qismlar bundan-da qiziq bo'ladi. Telekanalimizdan uzoqlashmang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Efirda qarama-qarshi teleloyihasining navbatdagi soni va biz ikkinchi qismni boshladik. Biz yo'l harakati xavfsizligi nuqtai nazaridan yo'lovchi, ya'ni kim piyoda nuqtai nazaridan yondashyapmiz, undan tashqari haydovchi mas'uliyat nuqtai nazaridan ikkala o'rniki ham bir xil bo'lishi kerak. Aslida biz mana so'rovnoma ham yo'lga qo'yganmiz, yo'l harakati xavfsizligi uchun piyoda ham mas'ulmi deya biz murojaat qilyapmiz. Ruxsat beradigan bo'lsangiz, bizda hozir navbatdagi video rolikimiz bor. Menimcha, 3-chi bo'lsa kerak. 3-chi video rolikka qo'yib yuborasizlar. Mana shu kabi vaziyat bo'lish kerak emas degan rolik bu. Aynan mana shu xosiz ko'radigan tasvirdagi holatlar bo'lishi mumkin emas yo'llarda aslida. Marhamat, 3-chi videoga e'tibor qaratamiz. Rahmat kattakon. Endi menimcha buni qisqa qilib sharhlab o'tamiz. Qahramon aka, yuqorida ko'rgan videomiz menimcha bugungi xalq orasida nihoyatda oddiy ibora bilan 01 deyishadi. Ya'ni kim spirtli yoki kayf qildiruvchi vositalar ta'sirida avtomoto transport vositasini boshqarish menimcha to'g'rimi? Shuni oldin olishga qaratilgan reytlardan bir lavha edi. Ha, to'g'ri aytdingiz. Hozirgi kunda Toshkent shahar hududida 9 oy davomida 3000 ga yaqin haydovchilarga nisbatan transport vositasini mast holatda boshqarish, ya'ni holatlar aniqlangan va ularga nisbatan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Bu mast holatdagi transport vositasini boshqarish, ya'ni O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgar to'g'risidagi kodeksining 131-moddasiga asosan chora ko'riladi. Tibbiy ko'rik natijasiga asosan ana shunday holatlarda haydovchilarga nisbatan bu odil sud tomonidan, ya'ni eng kam olish haqining 25 barobar miqdorida jarima jazosi hamda haydovchilik
خدا مخرم ایت جزاز خم کوزه استریل. قهرمان که سخن متخصص که یوزلانی لیگ التماس اگر بودن وضعیت در حرکت کل قانونی ماست سود کنده حکم چقدره؟ این دوزار مثلا نسخه خازر ویدیو رولیک تاریخ است حلقه کورساتیز دیمک مسی حالت ترانسپورت واسطه باشکارش بودیند اگر ولیک چیم لیکتن گیوخوانتی که پسیکاتروم ماندالردن یا کی اوزگرچه ترسته مستیگ آقپاتی در ترانسپورت واسطه باشکارش نظارت تولده بنابراین چون قانون ده این کم ایش حق نیگنه بیش برار مقدار ده جریمه ای بندن تشکاره بریاری میلیده اوچی لگیچه ترانسپورت واسطه هم باشکارش حقوق ده محروم کلی جزاس نظارت تولگین جریمه بلن هم جریمه تولیده هم جریمه هم شو بریاری میگه ارقاسی قربتی وضعیت که قربتی بریاری میلیده اوچی لگیچه ترانسپورت واسطه هم باشکارش محروم کلنده این خوزمه اتماعچه بویانم من الکول محصولات دن گیاه وده که پسیخاتر مدلر اقوبت ده باشکارگان لگه اوچون علیه لگه شونده حالت لگه چرا یاب که بعض بر دار واسطه لار استماع قلیگندن که این اونو ترکیب ده پسیخاتر مانده بار لگنه بلده یا که بلمیده باشکارش ممکنه مستگی اتباع خرط میده کب دار واسطه لان قولن مستن اوخش کری یاده اوش بو دار واسطه استماع قلیگندن که این معلوم بر 6 ساعت مه 12 ساعت مه بامیده ترانسپورت واسطه‌لارن باشقارش تقلنده دیب قولنمه‌لار دیوازیلگن شو وقت باشقارب تروب اکسپرتیزا خلاصه بیرسه اوزگرچه مسلیگ علامت اثباتنی تاپسه دیمک مذکور مانده بلن جوابگرلیکی تارچیکی اساس بولیده چونکه میه متوریکاسی شو شونی هم اعتبار قراتش لازم انقه دقتنی جملش که مانیلیق قیلگانلیگ اوچون یول ترانسپورت حادثسی وجودگا کلیشی ممکن توغرمی توغری رحمت کاتتاکان مرحمت درجه‌دیگه شورن دیگر مثال از کیپ قاله. حالا سیدگی یه نبر موضوع ده قایتم چونکی بیارده فقط نگم نه بیت نه ایستاد کویدله خواهد سیدگی اوزلر سوال بیارده برخواد. یا بو خازر موضوع از گل قدر لگ بزن ساخه گل قدر نمیس برو که لرم زدن بیت نه من نبریاره میل آلن شو سپرتیک چیم چیپ شو حرکت خاصی لگ خادم لرگ روبرو بگم و این قزق طرفه بو علی جریمه لرن فایده سه یا کی بقولن لگم بران قطی چاران فایدهسه شویگید بریارم لیچی ده ولی خاطر دید که اند اتکل استیک شتاف تولده جریمه تولده و بریارم یه حیدوچی لیدن محروم کلنده و این قزقه و نشویگید که بریاش تاثیر خیانه شو ایچیملی ایچ تجه وارده این قزقه نم خیر نکن کلنسیم بر خیرلی تمام بولنده خیر کاری کارده بز کورسی که ترک اچی کورش مبنده بر نسانی گل پشت کنیدیک اینان افتو بسلرده یوش کتلر خم یورده و بیان فکر نکن از جام دامی ترله Енді банда шу сауалым бар еді. Бізді жүдейім көп ұшырап тұрады, жарақатлар, ел транспорт қолысасы тұфайлы. Автобус ешігі епілместен қаракетленіш башылынады. Енді қазір ақырге пәтті әхімет берсік, давлат автобусларыды. Ең көп үйрадеген қысым, یاش کاتت لر دیدی؟ بو یاش کاتت یاش کاتت نفرله حسابل نه. تونم تله شده ده؟ یاش لر چی ده بو مکتب بو خوش لر استudent لرم از ای خمده سبب این شلی دیگون یاش ده خامم زیر تلپتان کیش کیچون اشتام مزه یوکی بو مثلا وزم مزه شخصی افتم مو ترانسپرت مز مار شو یاش کت بیمار لده شوناک جراحات لبلم بزگی مراجعت کلینده، اولان دوالانش جدا قین که چنده، اولان بیتش جرایان اپراتیف مالجان و اتقز جرایان جدا قینش لیبلن که چنده. من شونده تا سوالم بوده شو مشنک تفایلی جراحات آل کلد بیمار. Haydovchi mas'uliyati qanaqa bo'ladi shunga nisbatan? Rahmat katta. Menimcha savol tushunarli. Ko'pgina avtobus haydovchilari harakatni boshlab yuboryaptilar, yo'lovchi chiqib bo'lishga ulgurmasdan. Natijada eshik siqib qolyapti. Mana operativ, ya'ni yetishmoqchiki, o'sha amaliyot qilishgacha ham olib borilyapti. Operatsiya deymiz bu narsa. Operatsiyagacha va ularni reabilitatsiya, ya'ni bitish nuqtai nazaridan oylab vaqtni talab qilyapti. Yoshi katta bo'lganligi uchun deyaptilar. Marhamat. Albatta, bu yerda 100% agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, eshikni yopmasdan yoki bo'lmasa yo'lovchi chiqib bo'lmasdan turib eshikni yopish holatlarida agar jarohat oladigan bo'lsa, albatta bu haydovchining aybi 100%. Chunki yo'lovchi chiqib bo'lgandan keyin, eshik yopilgandan keyingina harakatni boshlash kerak. Bu qonun qoidada shunaqa. Lekin o'sha siz aytgan holatlar uchrab turgandi, lekin bu holatlar ham kamaydi.
hozir bo'ldi. Masalan, o'sha bitta narsani aytishim kerak. Mana shu haydovchilar bilan bog'liq holatlar, mana shunday holatlar bo'ladigan bo'lsa, shu avtobusni hech bo'lmaganda davlat raqami o'sha yo'nalishga chiqqan kunini bizaga etilsa, ishonch telefonlari ko'riladi. Bizda shu 1062 ishonch telefonimiz bor. Undan tashqari TSHTX shu maxsus murojaatlarni qabul qilish Telegramdagi botimiz bor. Shu orqali bizga yetkazilsa, biz albatta chora ko'riladi, chunki bizning maqsadimiz mana shu sifatli xizmat ko'rsatish, xavfsiz xizmat ko'rsatish. Avtomobilga piyoda sifatida yo'lga chiqib turib, bilib turib, shikast yetkazmoqchi bo'lgan fuqarolarga nisbatan qanday chora ko'riladi va umuman uni huquqiy mexanizmi qanday? Buni menimcha tergov qilish, uni ochiqlash nihoyatda katta va mashaqqatli ish bo'lsa kerak. Menimcha shunday emasmi? Siz aytayotgandek, simulyatorlar mana avtomobillar tegiga piyodalar o'zini tashlashi bo'yicha yuqorida aytib o'tganimizdek, surishtiruv ishlari amalga oshiriladi. Dastlabki tergov surishtiruv ishlari amalga oshiriladi. Agarda shu haqiqatdan ham piyoda shu transport vositasini tegiga o'zini tashagani isbotlansa, tergov davomida yoki bo'lmasa surishtiruv davomida isbotlanadigan bo'lsa, unda o'sha piyodaga nisbatan tegishli moddalar bilan javobgarlik masalasi ko'rib chiqiladi. Endi yo'lovchilar, keyin haydovchilarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, transport vositasi, masalan, jamoat transport vositalari harakat qilib ketayotgan haydovchilar o'sha boya yuqorida ta'kidlab o'tdi, o'sha to'liq yo'lovchilar chiqib bo'lgandan keyin o'z o'rindiqlar, o'z joylariga joylashib bo'lganlardan keyin harakatini boshlaydi. Endi harakatlanib ketayotgan paytda agarda o'sha jamoat transporti avtosalonlarida yo'lovchilar jarohat olgan bo'lsa, unda bu holatga huquqiy baho berib ketamiz, chunki sababi o'sha avtobus haydovchisi keskin manevr qilganmi, o'ziga bog'liq bo'lgan holda manevr qilganmi yoki bo'lmasa biror bir uni yo'liga xavf paydo bo'lganmi, nima sababdan tormoz bosgan, tormoz bosh sabablarini o'rganib chiqamizda, keyin yo'lovchilarning xatti-harakatidan baho beramiz. Endi yo'lovchi o'z o'rindig'ida o'tirib olgan bo'lganmi yoki bo'lmasa o'sha maxsus ushlagichlar deymiz, mana avtobusda maxsus yo'lovchilarni o'sha tutqichlar to'g'risida gapirishlarni, tutqichlarni ushlab yurgan holatda harakatlangan shularni hammasiga baho berib, o'sha agarda o'sha avtobus salonida tan jarohati olgan yo'lovchini o'zini aybi bilan sodir bo'ladigan bo'lsa, unda haydovchiga nisbatan hech qanday javobgarlik masalasini ko'rib chiqmaymiz. Endi bevosita tomoshabinlarimizdan kelayotgan savollarga o'tsak, biz sizlarga eslatib o'tamiz, agar sizda mavzu yuzasidan savol yoki takliflaringiz bo'lsa, 99 kodi bilan 832-1665 raqamiga yuborishingiz mumkin va 1996 raqamidan kelgan savolni o'qib eshittiraman. Hozirgi kunda, ya'ni joriy yilning 1-oktyabrdan boshlab doverenность, ya'ni avtolar uchun ishonchnoma kuchga kirdi deyishyapti. Shu haqiqatan ham to'g'rimi? Tartib joriy etildimi? Ya'ni yangi tartibi to'g'risida gap ketyapti. Bugungi kunda ishonchnoma asosida qanday boshqariladi? Yaqin qarindoshlar o'rtasida mana shu ishonchnoma qay tarzda olish kerak yoki kim qaysi toifa nuqtai nazardan yondashuv o'zgardi yangi tartiblar asosida? Ochiqlab bersangiz. O'zbekiston Respublikasi prezident farmoni qabul qilindi, ya'ni joriy yilning 9 sentabr 58-16 sonlik, ya'ni O'zbekiston Respublikasi notarial tizimini tubdan isloq qilish chora-tadbirlar to'g'risida o'sha mazkur farmon 9-chi bandda yozilgan, ya'ni 1-oktyabrdan boshlab yaqin qarindoshlar, opa, uka, aka-singillar o'rtasidagi bog'liq shu qarindoshlar bir-birini transport vositasini bemalol boshqarish huquqiga egaligi ko'rsatildi. Ota-ona, er-xotin, opa-singil, aka-uka bemalol birinchi darajadagi yaqinlikka ega bo'lgan qarindoshlar tomonidan ishonchnoma kerak emas, to'g'rimi? Kerak emas. Kerak emas. Bu ham bu xorijda ham o'zingiz bilasiz, xorijda bir xil davlatlarda haydovchi guvohnomasi o'zi kifoya qilar edi. Ana hozir bizning davlatda ham innovatsiya, axborot kommunikatsiya davrida rivojlanish mana bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Bu ham albatta qulaylik va bemalol oiladagi qarindoshlar haydovchilar boshqarishlari mumkin. Rahmat. Bu ham bir qulaylikda har tomonlama. Menimcha yaqin qarindoshlar o'rtasida shu kungacha bo'lgan ham notariatdan qo'shimcha noqulaylikdan oldini oladi. Pechat qilib qudirish kerak edi. Hozirgi kunda bu Adliya vazirligi tomonidan o'rganib chiqildi. O'rganib chiqib, o'z taklif mulohazalari, taklif, ya'ni mexanizm ishlab chiqish kerak. Vazirlar mahkamasiga taqdim qilindi. Hozirgi kunda imzolanish jarayonida. Lekin yana bir narsani eslatib o'tish kerak. Majburiy sug'urta polisi bo'lishi kerak. Cheklovsiz yoki uni familiya ismi sharfi o'sha yerda bo'lishi lozim.
o'sha polis ichida bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ya'ni o'sha avtomobil transport vositasidan foydalanuvchilar degan bandida soni nuqtai nazardan, misol uchun 1 2 3 4 5 ana shu odamlar kiritilishi kerak sug'urta polisiga. Shunda ruxsat beradi. Ruxsat beradiki. Rahmat. Mana bu haqiqatda har tomonlama mukammal yondashuvda, lekin yuqoridagi savolimiz baribir javobsiz qolib ketdi. Avtobusda yuqorida aytganimiz qisish natijasida tan jarohati oladigan bo'lsa yoki yurib ketib qolsa avtobus. Endi har xil vaziyat bo'lishi mumkin-da, uni biz aynan atilab qildi demaymiz. Vaziyat nuqtai nazardan yondashaylik. Shunda jabr ko'rsa fuqaro, menimcha, demak, aynan shu haydovchi ushbu jarimani, ya'ni yetkazgan moddiy zararni qoplashi, moddiy ma'naviy zarar to'liq qoplanadi. Hech qaysi haydovchi transport vositasini boshqarishdan oldin yoki ko'chaga chiqishdan oldin biror bir holat bo'ladi deb o'ylamaydi. Bu narsa hammasi ehtiyotsizlik, el yurt dardiga darmon bo'lishiga mehnat qilib chiqishadi. Shunday holat bo'lgan yoki aniqlangan taqdirda bu narsa bo'yicha har bir holat bo'yicha surishtiruv organlari tomonidan dastlabki surishtiruvlar amalga oshiriladi va aybdorga nisbatan tegishli qonunda javobgarlik ko'zda tutilgan. Yana bir marta aytaman, bilamizki, vazirlik mahkamasi qarori va 370 sonli bu yo'l harakat qoidasi. Yo'l harakat qoidasida yo'l ishchilariga o'ziga yarasha majburiyatlar yuklatilgan. Misol uchun haydovchiga qanaqa bo'lishi kerak, qanaqa hujjati bo'lishi kerak, buning ichida piyodaga ham majburiyat yuklatilgan. Qayerdan o'tish kerak, qanaqa o'tish kerak. Va buni ichida yo'lovchi majburiyatlari bor. Qanaqa holatda transportni oldindan o'tish kerakmi, orqadan o'tish kerakmi, tushgandan keyin shu majburiyatlar bor. Ya'ni o'sha bandlar qo'yilgan, o'sha bandlarni qasdida buzsa o'z navbatida javobgarlik masalasi ko'riladi. Aytingchi, naqadar haqiqatga yaqin fakt xalq orasida, ya'ni kim oddiy pasajir deymizki, yo'lovchilar orasida shunday bir fikr borki, avtobus shoferlari aynan mana shu bekatlarda turgan fuqarolarni o'z yo'nalishi bo'yicha tezroq olib ketish uchun quvish amaliyotini amalga oshirishadi, poyga o'ynashadi degan. Bu to'g'ri gapmi? Qanchalik asosli gap odamlarning orasidagi tarqalgan ushbu mishmish. Keling, hozirchalik to'liq isbot bo'lmaganligi uchun mishmish tasvifiga kirib turamiz. Bu holat bor, buni hech kim inkor qilmaydi. Buni asosiy sababi mana shu haydovchilarimizda shu yo'l haqi rejasini borligi. Bular mana shu o'zaro parallel bo'lgan yo'nalishlarda, ya'ni o'zaro konkurent hisoblanadi, bir-biriga raqobat hisoblanib shu yo'lovchi talashishadi. Buni endi yo'lini oldini olish maqsadida yaqinda xudo xolisi elektron to'lov bosqichma-bosqich amal yo'lga qo'yilishi nazarda tutilyapti. Mana shu narsa to'liq yo'lga qo'yilgandan keyin haydovchidan reja degan narsa olinadi. U faqat xavfsizlikka javob beradi. Lekin afsuski, hozirgi kunda mana shu yo'lovchi talashib bir-birini quvib o'tayotgan haydovchilarimizdan bor. Demak, bu reja bilan bog'liq edi. O'shanaqa to'g'rimi? Bunga qarshi albatta choralar ko'rilyapti. Mana shu bir-birini quvib yo'l qoidalarini buzgan haydovchilarga nisbatan kerak bo'lsa ularni ishdan bo'shatishgacha borib yetilyapti. Mana shu GPSni o'chirib, mana shu bir-birini quvib yo'l qoidasini buzgandan keyin, hattoki mana shu 8-chi avtoparkimizda 30 yildan oshiq xizmat qilgan haydovchini ham ishdan bo'shatildi. Sabab mana shu yo'lovchini xavfsizligini ta'minlash, yo'lovchilarni qonun hammaga barobar demoqchisiz, to'g'rimi? 30 yil ishladimi? 1 yil ishladimi? Qonun bormi? Qoidaga amal qilmadimi? Demak, javob berishga majbur. Shuning uchun qat'iy choralar davom etadi. Qachonki mana shu tartib qoida yo'lga tushmaguncha. Qo'shimcha qilib ketishimiz mumkin. Tosh shahar transportga tegishli barcha transport vositalari Toshkent shahar yo'l harakati boshqarmasi xodimlar tomonidan nazorat qilinadi. Ya'ni avtobuslar o'rnatilgan GPS tizimi mavjud. GPS tizimidagi tezlikni belgilangan me'yordan avtobuslar aniqlangan taqdirda boshqarmani tegishli xodimlar tomonidan, ya'ni haydovchilar nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Hozir bu boradagi ishlar nazorat ostida hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Bu o'zi natijasini beryapti-ku, siz aytayotgan holatlar ancha kamaydi. Rahmat kattakon, men aynan shu o'rinda bizni vatanparvar tashkilotiga biz ekspertimiz bor, ko'p suhbat qilganmiz, o'zidan xos fikrlar bilan qatnashganlar. Bugungi kunda haydovchilarning o'rtasidagi madaniyat to'g'risida gapiryapmiz-ku, lekin mana shu ba'zi bir paytda quloqingizga chalinadigan gap ham borda, yo'l qoplamalari to'g'risidagi e'tirozlar, yo'l belgilari to'g'risidagi e'tirozlar. Chunki juda ko'pgina joylarda hattoki mana aytishadiki, o'sha migayishi svetoforlarni o'tkazib qo'yish mumkin bo'lgan joylarga ham e'tibor bermasdan svetoforlar tirbandlik yuzaga keltiradigan ko'chalarga qo'ymasdan bu yoqqa qo'yishyapti, yoki yo'l belgilarini qachondir qo'yilgandek 10-15 yil oldin, hozir boshqa tashrifga o'tganligi uchun u ko'chalar olib tashlanmagan. Natijada turli xil ko'ngilsizliklar kelib chiqyapti. Qanchalik bu ahamiyatga ega bo'ladi haydovchilarni tayyorlash? To'g'ri, harakat xavfsizligini ta'minlashda yo'l belgilari hamda yotiq chiziqlarni o'zini ahamiyati juda ham katta. Ayrim hollarda o'rnatilgan, noto'g'ri o'rnatilgan deb aytishimiz ham mumkin.
mana shu belgilar noto'g'ri o'rnatilishi natijasida haydovchilarni yanglishmovchilikka olib kelishi, ayniqsa hali malakasi yetarli bo'lmagan ayrim haydovchilarimiz mana shu o'rnatilgan belgilar yanglishmovchilikka olib kelishi natijasida yo'l transport hodisalari ham kelib chiqishi mumkin. Endi bunaqangi holatlarni oldini olish uchun mana shu yo'nalishlarda o'quv mashq mashg'ulotlarini o'tkazuvchi transport vositalarini o'rgatuvchi haydovchilarimiz, instruktorlarimiz ishtirokida o'quvchilar bilan har xil yo'nalishda Toshkent shahri bo'yicha har xil yo'nalishlarda harakat qilayotganda mana shu belgilarga, yotiq chiziqlarga qo'shimcha ravishda izohlab berib o'tiladi. Ana shu o'quvchilar o'rtasida targ'ibot ishlari olib boriladiki, shu belgilarni qanchalik darajada to'g'ri o'rnatilgani, mana shu yo'llarimizda xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha boshqa yo'nalish bo'yicha balkim tirbandlik vujudga kelgan ko'chalardan emas, boshqa ko'chalardan harakatlanishda xavfsizlikni ta'minlash qanchalik dolzarb masala ekanligi ustida hozirgi kunda vatanparvar tashkilotlarda ish olib boriladi. Bizda yana savollar bor, marhamat. 0944 raqamidan kelgan savolni o'qib eshittiraman. Hozirgi kunda yo'llarda ko'p qulayliklar yaratilganiga qaramay, haydovchi va piyoda o'rtasida bir-biriga hurmat yetarli darajada emas, debdilar. Piyodalar ko'p hollarda svetofor yoki zebra chizig'idan o'tayotganida yurak hovuchlab, iloji boricha tezroq, hattoki yugurib o'tishga majbur. Chunki haydovchilar piyodani o'tkazgisi kelmaydi, yo'lovchini o'tkazish uchun to'xtagan avtobuslarga esa orqasida turgan avtolov tinmay nima uchun to'xtading degan qabilda tinmay signal chalishadi, debdilar. Bunga qanday qarashadi mutasaddilar? Aksariyat piyodalar bilan gaplashsangiz, piyodalar haydovchilardan norozi. Haydovchilar bilan gaplashsangiz, piyodalar norozi. Ikki tomonda shuni raqamlarni ko'rishimiz mumkin. 23 mingga yaqin haydovchilarga nisbatan, ya'ni piyodalarni o'tkazmagan uchun ularga chora ko'rilgan. Ko'proq qaraydigan bo'lsak, ayniqsa ertalab paytlarimda kuzatishimiz mumkin. Tartib solinmagan chorrahada, ya'ni faqat piyodalar yo'lagi mavjud, yo'lakchasi o'sha zinak yo'l belgilari qo'yilgan. Ko'p qarab e'tibor qilamiz, yosh katta yoki yosh qariyalar, ya'ni piyodalar yo'lda turib kutib qolsa-daki, transport vositalari yo'l berishmaydi. E'tibor qilsangiz, bu achinarli holatda qarab kuzatsangiz, ichingizdan aniq bilasiz. Kerak bo'lsa 15-20 minut yoki yarim soatlab turishi mumkin. Shunaqangi ko'cha joylari ham bor. Lekin biz har bir yo'l patrul xizmat inspektorlarini, har birtasini bu joylarga chorrahaga qo'yishni ham imkon yo'q. Shuni oldin olish uchun muntazam ravishda bu borada ham nazorat tadbirlari amalga oshirmoqdamiz. Lekin baribir har bir narsa haydovchini o'ziga bog'liq. Boya aytdik-ku, intizom, tartib. Birinchi navbatda shu oilada boshlash kerak-da. Tartib, intizom, agarda mana shu narsa madaniyat oilada hamma narsa ota-ona tomonidan ko'proq e'tibor qilinib, farzandini nazorat qilinsa, kechqurunlarni ko'ryapmiz. Maktab o'quvchilari hatto hech qanaqa hujjatsiz transportni boshqarishyapti. Ota-ona nahotki kechqurun buni o'z holiga qo'yib qo'ysa, biz o'zimizni misol qilsak, yoshlik paytida soat 9-10 dan keyin ota-onamiz bilan qo'rqardik, chiqmasdik hech qayerga. Uyda ma'lum muddat har bir narsani cheklovi bo'lishi kerak. O'zimiz ham ota-onamiz o'sha kerak bo'lsa Kaykovskni qobusnoma kitobidan o'qitishgan, o'rgatishgan, ko'proq oilada ota-ona farzandiga e'tibor qilish kerak. Farzandi bilan bog'liq ta'lim tarbiyani ko'proq bersa, har bir narsa uydan, oiladan ko'rib o'rganadi. Qush uyasidagi bekorga bunaqa ota-bobolarning naqllari maqolni bekorga chiqmagan. Biz ko'proq shuni oila bilan bog'liq hamkorlikda amalga oshirishimiz kerak. Nazorat qilishimiz kerak. Maktabga boryapti, nechida qachon kelyapsan? Qayerdan ketyapsan? Biz bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisasini tahlil etdik. Tahlil qilyapmiz. Ertalab emas, aksariyat yo'l transport hodisalari bolalarniki tushlik paytida bo'ldi. Soat obeddanki shu 13:00 dan 15:00 orasida. Ko'ramiz 3-chi sinf, 4-chi sinflar. Nimadan bu dalolat beradi? Ertalab ota-onalar maktabga olib borishadi, o'zlari topshirishadi, maktabga ketishadi. Shu bilan farzandlarini o'zi maktabdan qaytishadi. Farzand qaytgandan keyin yo'l bilan shu o'ynab o'rtoqlari bilan e'tibor qilmaydi yoki chalg'iydi. Shuni oqibatda ota-onalarni ozgina bir e'tiborsiz, ayrimlarni e'tiborsiz oqibatida shu narsa, shunaqa holatlar ham sodir bo'lmoqda. Bu albatta achinarli. Ya'ni yo'l harakati qoidalarida piyodalar o'tish joyi degan narsa degani bu piyoda mani yo'lim degani emas, yo haydovchi ham piyodalarga qaramasligi kerak. Piyoda har doim haq degan tushunchani sal o'zgartirish kerak. O'zgartirish kerak. Piyoda ham yo'lga, piyodalar yurishsa chiqishidan oldin haydovchi shu to'xtayaptimi yo'q, shunga ishonch hosil qilib e'tiborliroq bo'lish kerak. E'tiborliroq bo'lib chiqish kerakda. Chunki mana oddiy mana boy Suxorbam gapirayotdi, xavf degan tushunchalarda etilik piyoda kelyaptida, yo'l chekasi o'ng tomondan ketyapti. Piyodalar yo'lchasi oldida. Piyoda ketyapti, haydovchi ketyapti, ko'ryaptiki piyoda to'g'ri ket, endi yo'l chekasidan boshqa qarab ketyapti.
piyodalar yo'l chetasi kelgan joydan birdaniga bu piyodalar yo'l chetasidan o'taman deb qolsa, haydovchini uni to'xtatib qolish imkoniyati degan narsa bor. Hali ettilar ekspertiza o'tkaziladi, boshqa qildi. O'sha tomonchi xavf to'xtatib qolish imkoniyati bormi yo'qmi degan masala qo'yildi. Ertaga keyingi savollar ko'p, mana sudlarda savol ko'tardi. Mana piyodalar yo'l chetasida bo'ldi-ku, nimaga javobgar bo'lmaydi, boshqa bo'ldi. Uni avtotexnika ekspertizasiga uni o'sha xavf tug'ilgan paytdan to'xtatib qolish imkoniyati yo'q desa, ishni haydovchida aybsiz deb topiladi-da. Keyin mana bitta yana shundan aytib ketaman, ko'pchilikcha savol beriladi sudda. 15 metr ekan-ku, 20 metrda ekan-ku, mashina nima to'xtata olmadim dedi. Papros ekspertizadan kelib chiqib, tanishganda aytaman, mana yengil mashinada 60 tezlikda ketayotgan yengil mashinani kamida to'xtatish masofasi 40 metr bo'ladi. Kamida 40 metr bo'ladi-da. Endi ko'pchilikda savol tug'iladi. U 15 metr qolganda to'xtatib qolsa bo'ladi. Chunki mashina to'xtata olmaydi 15 metrda. To'g'ri. Chunki o'ta haydovchini reaksiya vaqti degan narsalar terminlar bor. To'g'ri. Turmizni sekinlanish vaqti degan narsalar bor. Ular hammasi jamlaganda mashinaning kamida to'xtashi 40 metrga bor. 60 tezlikda. Endi solishtirganda hammasini o'zini tezligiga yarasha o'zidan qasib oladi. Qarang, bugun siz ko'pgina mana shu ishlarda advokat sifatida u yoki bu tomonni oldini olasiz. Lekin bilamiz, professional nuqtai nazardan siz xolis baho berasiz. Chunki adolat tarafini oldini olasiz. Lekin baribir mijozingizni har tomonlama oqlaysiz. Endi qarang, bugun unda aynan har doim piyoda haq degan tushuncha yoki tamoyil naqadar to'g'ri? Ya'ni nima bo'lsa qat'iy nazar piyoda har doim haq degan narsa odamlarni ongiga o'tirib qolganda nima bo'lsa qat'iy nazar mana svetoforni taqlovchi qizil chiroqga ham piyoda o'tib kelaveradi. Yo'lni sir qatnov qismiga, hattoki avtobanlarimiz bor bugungi kunda. Katta-katta magistral yo'llarimizga ham yugurib chiqib kelishadi. U ham mayli o'zidan tashqari yo nevarasini yetaklab oladi yo bolasini. Eng achinarlisi mana shu narsani yoshlikdan ko'rsatib ibrat bo'lib beryapti. Ya'ni shunda qonunni, ya'ni qoidani buzish mumkin degan. Ba'zi bir joylarda, viloyatlarimizda hattoki podani ham haydab o'tishadi. Butun boshlik katta 90 tezlikda yurishga mo'ljallangan tezlikni o'sha miqdori 90 bo'lgan yo'llarda ham shu katta-katta podalarni bilamiz uni. Kechki payt shu 6-7 larda haydab o'tishadi, ertalab soat 7-8 larda haydab o'tishadi. Mana bu tushuncha qanchalik o'zini bugun oqlayapti. Mana hozir haqiqatda shu oldindan shunaqa tushuncha bor ediki, men o'z tergovda ishlagan paytimizda ham shu tushuncha bor ediki, piyoda uni mashina urib ketdimi, shopir aybdor degan tushunchamiz bor. Mana hozir oxirgi 3 yillarda katta o'zgarishlar bo'ldi. Mana sudga chiqqan ishlardan haydovchilarga nisbatan oqlov hukmlar chiqyapti. Yo'qsa dastlabki tergov paytida jinoyat protsessual kodining 83-chi moddasi 2-chi bandiga asosan haydovchiga nisbatan jinoyat ishi harakatdan tugatilyapti. Tugatilish aybsizlik masalalari bitta asoslariga ko'ra tugatilish holatlari bor. Lekin bu narsa endi sekin-sekin kelyapti. Lekin shu tugatilish paytida ham baribir shu piyodani masalan vafot etgan bo'lsa, ota-onasi qarindosh urug' tomonidan e'tirozlar ko'p chiqib keladi-da. Mana shu haydovchi unaqa edi, haydovchi bu uyda degan e'tiroz ko'p. Lekin tergov ham, sud ham shuni ko'rib chiqib, agar haydovchini oqlayotgan bo'lsa, o'sha ekspertiza xulosalari holatdan kelib chiqib, o'sha jinoyatchini harakat reabilitatsiyasi asosiga haydovchini oqlayapti. Lekin baribir e'tirozlar ko'p bo'lyapti baribir. Chunki endi qaraydi. Bari shu eski tushuncha qolganki, man piyoda edi-ku, mani farzandim yo bir palonchi piyoda edi-ku, shu bir javobgar bo'lish kerak degan tushuncha bor. Endi avvalambor shunday bo'lmasin. Lekin xalqning ichida kelgan shu gapni gapirmoqchi emasdim, ammo lekin baribir hozir shu narsani aytishga majburman. Ba'zi bir holatlarda hamma vaqt ham emas, ba'zi bir holatlarda mana shu ko'ngilsiz voqelikka tushib qolgan va vafot etganlarni orqasidagi yaqinlari haydovchilarga nisbatan ta'ma bilan murojaat qilayotgan holatlar ham yo'q emas-ku. Yo'q emas, bor buni holatlar. Mana shuni ham bugun ochiq aytishimiz kerak. Ya'ni kim aynan farzandim o'lib ketdi, yo boquvchim shu edi, yoki bulardan boshqa narsamiz yo'q edi, bizga endi uy olib berasiz, yoki kim bizni ta'minotimizni 20 yil qilasiz, 10 yil qilasiz, har oyga 3 milliondan berasiz, 5 milliondan berasiz, shunda biz da'voimiz yo'q deb yozib beramiz degan vajlar ham elas-elas quloqqa chalinib turibdi. Bu qanchalik to'g'ri bo'ladi? Yo'q, shunaqa holatlar ham borki, jabrlanishdi. Mana ish haydovchida ayb yo'q, reabilitatsiya asosida harakatdan tugatildi, oqlov hukmi chiqdimi? Nimaga men davom yo'q deb yozmagunimcha ish yopiladi degan anaqalar ham bor. Shunaqa tushunchalar ham bor, to'g'rimi? Men agar davom yo'q deb bersam, yozmagunimcha nimaga yopasanlar, ish yopiladi? Endi bu ham janjalga olib keladi deganda. O'sha narsa, o'sha to'g'risidagi da'volar ham ko'p bunaqa. Mamlakatimizga bo'layotgan obodonlashtirish ishlariga hammamiz xayr-xohimiz. Bu dolzarb deganimiz sababi yo'l qoplamalari nuqtai nazaridan yondashmoqdamiz. Siz olima sifatida, aynan mutaxassis sifatida bugun qanchalik bog'liqlik tomoni bor yo'l qoplamalarini, yo'l transport hodisalarini vujudga kelishiga? Bu
to'g'ridan to'g'ri bog'liq. Yo'l holati, harakatingizni qay darajada xavfli, xavfsiz olib borishingizni belgilab beradigan ko'rsatkichdan bittasi. Mana bizni Suhrob bilan ozgina tanishimiz. Bizga institutga mutaxassis sifatida rahbariyatimizga ekspertiza bilan murojaat qiladi. U menga kelib tushadi ko'proq. Ekspertizani uncha-muncha birga qilib turamiz. Shunda eng asosiy masalalardan bittasi harakat tezligini aniqlashdan iborat bo'ladi. Biz yaqinda yangi magistrlar bilan ilmiy ish ustida ish olib boryapmiz. Mana aero katastrofa yuz bersa, chorni yashik deb qora qutidan qidiriladi. A bizda zamonaviy transport vositalarimiz hammasi kompyuterlar bilan jihozlangan. U bizni qora qutimiz ko'proq texnik holat to'g'risida ma'lumot beradi. O'sha qora qutiga biz transportni harakat jarayonidagi holatini kirgizmoqchimiz. Endi bu hozir endi boshlang'ich bosqichidamiz. Yo'l transport hodisalarida tahlilida, ekspertizasida kelinki u sutkacha yetib boradigan bo'lsa, mana bunaqa holatlarda juda ham aniqlik kiritadi. Chunki u programmamiz, dasturimiz yo'l transport hodisasi sodir bo'lishdan 15 sekund oldin yozishni boshlaydi. Transport vositasi harakatini YTH oqibatida to'xtatgandan keyin 15 sekundda to'xtaydi. Demak, butkul o'sha kim aybdor, transport vositasi holati qanaqa bo'lgan, yonida o'tib ketgan transport vositasi qay darajada xalaqit berdi, barcha savollarga xudo xolisi javob bersak kerak. Iqtisodiy ahvolimiz o'sgandan o'siyapti. Toshkent megapolis. Megapolisda bilasizlar, albatta transport harakati ertalab pik paytlarida, ertalabki va kechqurungi tirbandliklar yuzaga keladi. Buni yechish uchun ikkita loyiha bor. Bittasi juda katta qurilishlar olib borilyapti. Yer usti metrosi to'g'ri gap ketyapti. Yer usti metrosi. Shu qurilib bitgandan keyin bu Toshshahar trans xizmatiga ham tegishli yana bitta narsa. Bizda Toshkent shahridagi tirbandlikni ko'proq kirib keluvchi transportlar, yondosh hududdan kirib keladigan transport vositalari to'ldiradi. Mana ertalabki kolsovoylarimizni ko'ring, Yunusobodniki, mana vodiydan 373A trassasidan kiradigan va hokazo, unaqa juda ham ko'p. O'sha joylarda vaqtinchalik avtoturargohlar tashkil etilsa, unga maydon yetadi, biz tadqiqotlarni olib boryapmiz. Ertalab kirib keladigan, masalan, 373 yo'lidan kirib kelaman. Men 20 minutda yetib kelaman. Ohangarondan ro'yxatgacha. Shahar ichidan 45 minutda ishxonagacha kelaman. Menga vaqt yo'qotiladi. Endi menga o'xshaganlar juda ham ko'p. Ertalabki mana Yunusoboddagi kirib keladigan transport jadalligini ko'ring. Transport vositalarini o'sha vaqtinchalik turargohga qo'ysak, Tosh shahar trans xizmat o'zini yer usti transport tizimini yanada takomillashtirsa, rivojlantirsa, men bu yer usti trans metromiz bitib qoladi, ozgina vaqt qoldi unga. Juda ko'pchilik bu so'rovnoma ham o'tkazildi. Juda ko'pchilik transport vositasini o'shga qo'yib shahar ichigacha bemalol kirib keladi. Bu birinchisi edi. Ikkinchisi, mana juda ham katta qurilishlar ketyapti. Citylar, Almazar City, Citylar va hokazo. O'zi Toshkent shahrimizni arxitekturasi asosi rivojlantirib shakllanib bo'lgan. Masalan, piyodaga yangi yo'lakcha qura olmaymiz, ko'prik qura olmaymiz, u ko'rinishini buzadi. Umuman arxitekturamizga to'g'ri kelmaydi. Mana bu citylarda u ham katta hududni egallagan. Shaharni hududlarga ajratish masalasi. Endi u global davlat darajasidagi bajariladigan ish, lekin bu ham bitta loyiha edi. Zonalni g'orot qilish kerak, shahar qilish kerak. Hududlarga ajratilgan shaharga ajratishimiz kerak. Mana sitilarda unga imkonimiz bor. U rejalashtirilyapti, hali unga qo'shimchalarni kiritishimiz mumkin. Madaniyat hududi, istirohat hududi, turistik sanoat hududi, turistik hudud. Mana eski shaharlarimiz turistik hudud. Ma'rifiy hudud. Mana mana shunaqa hududiy region qilsa degan taklifimiz ham bor. Mana boyagi birinchi taklifimiz eng avvalo tirbandlikni yo'qotsa, ikkinchisi shahar ekologiyasini tozalaydi.
Mana bu loyihalarimizda qisqacha. Marhamat. Hozir sizning loyihangiz amalga oshyapti. Bu narsa metro bitgandan keyin mana shu Toshshahar transport xizmat tomonidan metrogacha bo'lgan qisqa-qisqa yo'nalishlar tashkil etiladi. Bu o'sha metroga yo'lovchini olib keladi, qolgan masalani metro hal qiladi. Ya'ni o'sha shahar xohlagan manziliga metro orqali yetib olish mumkin bo'ladi. Bu loyiha hozir ketyapti. Mana shu metro bitgandan keyin Toshshahar transport tomonidan o'sha aytganimdek qisqa-qisqa, ya'ni metrogacha bo'lgan yo'nalishlar ochiladi. Endi menimcha hududiy, menimcha Toshshahar transport xizmat tomonidan hududlar bilan alohida yondashuv bo'yicha yana qo'shimcha yo'llar, liniyalar ochiladi. Albatta, qo'shimcha yo'nalishlar ochiladi. Yo'nalishlar bor. Mana endi bitta narsani aytib o'tish kerak shu o'rinda. Masalan, aytaylik, uzoq yo'nalishga masalan 8 ta avtobus qo'yilgan bo'lsa, qisqa yo'nalish bo'lgandan keyin avtobus soni kamayadi, chunki interval kamayadi u yerda. Qisqa masofada tez-tez avtobuslar borib kelaveradi. Shuni hisobiga bizda o'sha qo'shimcha yo'nalishlar ochish imkoniyati paydo bo'ldi. Rahmat. Bizda hozir aynan shu gap bo'layotgan paytda bitta bizning tomoshabinimiz bir necha marta shu savolga yo'llar javob beramiz. Marhamat. 236 raqamidan kelgan savol, yo'l harakati xavfsizligi uchun sifatli yo'llar kerak emasmi avvalo deb savol yo'llab. Men yuqorida aytdim, yo'l qoplamalarini shu yo'l transport hodisasiga o'rnatdim. Bugungi kunda sal chaqirdik, bugungi kunda qisqacha javob berib ketamiz. Albatta, sifatli yo'llar kerak, to'g'rimi? Juda ham. Busiz iloj yo'q. Albatta. Mana bitta misol uchun ekspertiza. U o'zimda sodir bo'lgan uchun aytaman. Qo'yliqdan kirib keladigan yo'lda svetofor, svetoforga to'xtab harakatlanishni boshlaganda albatta birinchi tezlikni urasiz. U 5-10 bo'lar maksimum. Oldingizda katta yama. Siz xolismi, xolamisizmi bir 20 metr, 30 metr yurgandan keyin o'sha yamaga ustiga chiqdingiz. Siz transport vositangizni, mulkingizni jarohatlamaysizmi? Buzishni xolamisiz. To'rmiz bosasiz. Orqangizdagi u yamani ko'rmadi, u xotirjam kelyapti, siz ketingizdan harakatlanadi. Kelib uradi. Aybdor albatta mana boyagi holat bo'ldi. Bu tahlilda, ekspertizada kompleks qarash kerak har bir yo'l transport hodisasiga. Bitta yo'l faktori bizda 5%gina yuritiladi O'zbekistonda, to'g'rimi? Yo'l omili aybdor degan fakt anaqa ta'kidlangan narsa bor. Ana shu holat yo'l faktoriga kiruvdi. Bu shahar hududida bo'layotgan hodisa. Nega qarang-da, bugungi kunda aynan shu chuqurmi yoki yo'l nosoz yo'l yoki otvoradigan o'sha bugor deymiz-ku, bo'lib qolgan yo'llar bo'lib olib qochmoqchi bo'ladigan bo'lib, agarda yo'l transport hodisasini amalga oshirib qolsangiz, baribir aybdorsiz bo'lasiz-da. Yo'l xo'jaligi bunga yoki shahar hokimiyati yoki obodonlashtirish boshqarmalari buni olishmaydi bo'yniga. Faqatgina aybdor haydovchi bo'lib qolyapti. Aslida yo'l faktori omili sababchi hisoblanadi. Demak, Toshkent shahar to'g'risida gapirdingmi? Mashinalar holatlari bu Toshkent viloyatida ham. Toshkent viloyati boshqa viloyatlarda ham eng ko'p uchraydigan holatlarda. Hozirgi bizda ishlab chiqarilayotgan mashinalar hozir oldingi bir Jigulilarda kamerasi bo'lardi, diski qishaysa ham yurardi dedi. Hozir bizda mashinalar 5 kamerani. Hozir bitta yamaga tushib qolsa, agar tezligi baland bo'ladigan bo'lsa, yamada chiqib ketib, havo chiqarib yuborsa, mashina tortib ketib qoladi. Tortib ketyapti o'sha yerdami? Tortib ketib, mashinani darilib ketish holatlari. Mana bu vaziyatlarda agarda qonuniy nuqta nazardan yondashilgan bo'lsa, yo'l javob berish kerak. Yo'l demak, yo'l shu yo'lga mutasaddi bo'lganlar, Jinoyat kodeksida bu uchun tegishli muammo. Demak, mana endi fuqarolarimizni ham aynan huquq onglarini foydalangan holda mana shu kabi majburiyatlarni yo'l xizmati bilan mas'ul bo'lgan odamlarga yo'naltirish nuqtai nazaridan ham o'z huquqlarini bilishlari kerak degan fikr aytyapmiz. Endi tashqi tomoni shu avariya bo'ldimi? 2 soatdan keyin yo'l tekislab qo'yilyapti-da. Bu ham bor. Endi qarang, yo'l to'g'risida ko'p gapiryapmiz, xo'p gapiryapmiz, lekin yo'llarimiz qanday bo'lishidan qat'i nazar ba'zi bir haydovchilarimiz hozir mana efirga uzatiladigan vaziyatni ham bu yerga keltirishyapti. Yo'l qanday bo'lishidan qat'i nazar. Marhamat, resurslarimizga 4-chi videoni qo'yib yuborsa, bizda aynan shu bo'yicha maxsus sharh bor. Marhamat, 4-chi video. Ha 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 ha
Rahmat. Rahmat kattakon. Mana biz ko'rsatmoqchi bo'lgan shingil videomiz bu aslida juda ham ko'p. Biz yig'ganmiz. Buni xalqaro tilda drift deydi. Ya'ni o'sha biz ham o'zi ham nomi shunaqa ham yoshlarimiz o'rtasida keng tus olmoqda. Afsuski, ya'ni kim tungi paytlarda mahallalarda, katta trassalarda mana bu kabi asosan to'ylardan chiqqandan keyinmi va yoxud shu gap-gashlakdan chiqqandan keyin mana shu kabi vaziyatni yuzaga keltirishyapti. Bu qanchalik to'g'ri ish bo'ladi? Hozir mana ko'rib kuzatdik, ana shunday holatlar albatta yoshlarda odatiy holga aylanmoqda. Ayrim yoshlarda ijtimoiy tarmoqlar o'zlarini ko'z etib namoyish etish, bu faqat to'qlikka sho'xlik. Nima uchun shularni sodir etishmoqda? Nima uchun ularni atrofdagilari yoki atrofda insonlar befarq ularga? Ayrimlari. Albatta bu achinarli holatlar ko'rib turganingizdek, avariya holatlarini keltirib chiqarmoqda. Albatta qo'shimcha jihozlar o'rnatilgan tovush chiqarmoqda, mana sirenalar, ovozlar eshitilmoqda. Albatta ana shu Spark hamda Nexus transport vositalariga nisbatan chora ko'rilgan va haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayon rasmiylashtirilib, ushbu avtotransport vositalari vaqtinchalik saqlash jarayoniga olib borilgan. Ana shunday holatlar bo'lgan taqdirda, ijtimoiy tarmoqqa tarqalgan taqdirda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan muntazam ravishda ijtimoiy tarmoqlar barchasi nazorat qilinadi. Har qanday turdagi qoidabuzarlik holatlar aniqlangan taqdirda darhol zudlik bilan ana shunday holatga munosabat bildiriladi. Qahramon aka, endi qarang, bugungi kunda yoshlarimiz to'g'ri, u yoshlikka xos shijoat bor, yoshlikka xos bo'lgan g'ayrat bor, lekin qarangda sirena va migalka deymiz-ku, maxsus chiroqlar. Shularni ruxsatsiz avtomoto transport vositasiga o'rnatish va undan foydalanish bugungi kunda qanday qonuniy chora ko'rishga asos bo'lib xizmat qiladi? Sirena, mana sirena o'rnatib olsa yoki keyin chiroq bor-ku, ichidan yongan, xuddi maxsus qurilma deb aytiladi. Ya'ni ma'muriy javobgarlik qo'yilsin, biz 27-chi modda 2-chi qismi bilan bayonnoma tuzilgan holda sud vakolatiga bergan va sud tomonidan ko'rib chiqiladi. Ya'ni unga nisbatan jazo belgilangan va o'sha uskunasi musodara qilinadi. Demak, uskuna musodara qilinadi, o'ziga nisbatan javobgarlik masalasi bor. Ma'muriy javobgarlik bor, to'g'rimi? Demak, bugungi kunda tavsiya etamiz, maxsus ruxsatnomaga ega bo'lmagan holda bu kabi vositalardan faqatgina chiroy uchun yoki mavqeini oshirish uchun o'z og'aylar orasida foydalanayotgan paytda esingizdan chiqarmangki, qonuniy bunga sizga javobgarlikka tortishga asos bor va albatta bu bugungi kunda sizni bir pog'ona jamiyatda yuqorilab qo'ymaydi. Bil aks, bu sizni jarimaga tortishingizga va ma'muriy ish ochilishiga sabab bo'lib xizmat qiladi. Yuqorida siz fikr bor edi sizda yo'lovchi yo'laklar to'g'risida. Yo'lovchi yo'laklar to'g'risida fikr bor edi, to'g'ri buni aytib o'tish lozim deb topdim. Ko'pgina yo'llarda mana yo'l transport boshqarma boshliqlar boshqarma tarafidan tusadi xodimlar bor. Trotuarlar masalasida ko'p joylarda ahamiyat beramiz, keng yo'llarda to'xtash mumkin emas znaklari turibdi. Vaholanki mashina stoyanka qo'yish joylari uzoqda joylashgan, lekin misol uchun yo'l transport o'sha haydovchilar to'xtash kerak bo'lgan joyda to'xtash mumkin emas, trotuarlarga kirib ketadi. Qoida buziladi, to'g'ri. O'shaning uchun mana shu yerda o'sha qanchalik shu to'xtash mumkin emas znaklari o'zini oqlaydi shu joyda. Rahmat. Aynan tushundingizda, trotuarga yo'lovchi qatnov qismiga avtomobillarni qo'yib ketish. Bizdagi aksariyat ayrim haydovchilar ana shu boshqaruvchi transport vositasini o'rganib qolishgan. Haligi farzandini maktabini eshigini tagiga yoki o'zini boradigan bir joyini aynan eshigini tagiga qo'yishga. Vaholanki atrofni qarasangiz, maxsus avtoturargohlar mavjud, maxsus turargohlar qo'yish o'rniga to'xtash va to'xtab turish qoidalari buzilish holatlari ham kuzatilmoqda. Buni albatta bu ham birinchi navbatda har bir narsa madaniyat bilan bog'liq. Agarda biz ana shunday narsani madaniyatni ko'proq ularga tushuntirib o'rgatsak, tushuntirsak, ana shunga rioya qilishlari mumkin. Kuzatishimiz mumkin shunday holatlarda albatta parallelni hozirgi holatlarda bir qator qo'yish mumkin bo'lgan joylar ham mavjud. Ya'ni transport vositasini bir qatorda hech kimga xalaqit qilmagan holatda bir qator shaklda qo'ysa, hech kimga xalaqit qilmaydi. Lekin aksariyat haydovchilarimiz to'xtash va to'xtab turish uchun 27 yo'l belgisiga amal qilmasdan yoki bir piyodalar yo'laklariga ham transport vositasini qoldirib
albatta qoidalar buzishmoqda. Ana shunday holatlarga albatta chora ko'riladi. Kuzatishimiz mumkin. Hozirgi kunda Vazirlar Mahkamasining 747 sonli qaror qabul qilingan. Unga asosan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida sayt ochilgan. dxx.uz degan ana shu saytga fuqarolar tomonidan video lavhalar yuborilib, haydovchilarga chora ko'rilmoqda va haydovchilar video yuborayotgan fuqarolar o'z navbatida rag'batlantirilmoqda. Biz piyodalarni, haydovchilarni, umuman yo'l harakati barcha ishtirokchilarini ham mas'uliyati, ham javobgarligi, hamda mana shu o'zlarini tutishlari borasida fikr almashdik. Endi yakuniy xulosaga keladigan bo'lsak, bugungi kunda albatta mana onlayn so'rovimiz ham shundan dalolat berib turibdiki, yo'l harakati xavfsizligiga aynan piyoda ham mas'ulligi nuqtai nazaridan mana hamyurtlarimiz o'zlarini fikrlarini bildirishdi va juda katta ovoz bilan albatta ular ham mas'ul deyishyapti. Demak, bugun aynan piyodalarni, haydovchilarni o'zaro samimiyatda va hurmatda bir-birlarga bo'lish tendensiyasidan birgalikda ichki va tashqi madaniyatni uyg'unlikda amalga oshirish vaqti kelganligini anglatmoqda. U ham bo'ladigan bo'lsa, bugun biz ham yo'lni, ham harakat ishtirokchilarini, piyoda haydovchini, haydovchi piyodani o'zaro hurmat qilish kerak. Shunda o'rtqars ikki qo'ldan chiqadi va turli xil ko'ngilsiz voqealari oldi olingan bo'lardi. Shunday emasmi? Albatta, biz bugun ko'rsatuv davomida javob olishga ulgurmagan savollarimizni tomoshabinlar ko'rib xafa bo'lishmasin. Ularni albatta mutasaddilarga yetkazamiz va o'ylaymizki, tegishli javoblaringizni olasiz. Demak, e'tibor berganingiz qarama-qarshi teleloyihasining navbatdagi soni bo'ldi. Biz ko'rsatuvimiz orqali qarama-qarshiliklarni yuzaga keltirmaymiz, balki ularga oydinlik kiritishga harakat qilamiz. Keyingi do'stlarda albatta sizlar bilan didor ko'rishamiz degan umiddamiz. Xayr omon bo'ling. Ko'rishamiz.